Bugün bir özümemce Blazer'da ustaman diyor muyum ha? Özbenim yakında bir kere görüp çıkıyordum. Hulas. Körüp koysayla, körüp koysak di, körüp koysak yaş narsayken react çali ya ki şey, view angular çali işlemedik yani tezliği pasra oyken. Lekin mesela .NET programı için işletse bol oradık yani narsayken de hazır şunda işletken de nima desem bo'ladi tezlik. Çünkü JavaScript bilasizlar, JavaScript bilan ishlaydi hammasi. Masalan, o'sha Blazorda o'zi ham yoki boshqasi ham через JavaScript ishlagan uchun ozgina baribir runtime bu yoqda через runtime ishlaganiga, .NET runtime bilan ishlaganiga ozgina sekinroq bo'lar ekan. Lekin bilib qo'yganinglar yaxshi, ishlatsa bo'laveradigan narsa ekan. Masalan, JSLabby deb biz bilan boshqasi bilinmaydi, bilasizlar doim. Xuddi hozir ikkita web frameworklar bor, server side frameworklarni solishtirganday bo'lyapmiz. Biz ishlatsak bo'laveradigan darajada. Bunaqa yomon emas. Xudo xolasa yaxshi ekan. Ishlatsa bo'ladigan ekan. Shunda Blazorni ikki xil ko'rinishi bor ekan. Ekranim share screen qilib yuboray. Blazorda ikki xil ko'rinishi bor ekan. İki xil ko'rinishi qanaqa? İki xil Blazorda bittasi Blazor Assembly bor ekan, Web Assembly, bittasi Blazor Server ekan-da. Hop, men birato'la internetdan ko'rsatib ketaman, hali ko'ryapman. Mana. Men ham sizlar bilan birato'la nima deydi? Shu jonli bo'lsin deb qanaqadir birgalikda ko'rib ketamiz. Xatolar bo'lishi mumkin, birga fix qilamiz. Jonli efir, shuning uchun jonli efir bo'ladi. Ko'rib, bugungi plan qanaqadir Blazorda o'ziga ham fokus emas. Blazorda arxitekturasini o'rganishda, chunki mana bu yerda men HTML CSS ham ko'rsatmayman, chunki HTML CSS dan asli gap frameworkni tuzilishini. Ya'ni ko'p odam shunga qiynaladi-da, HTML CSS kirib bemalol o'rganib olaverasiz, 1 soat, 2 soat, to'g'rimi? Anaqasini tutorial ko'rib, basicini. No, lekin Blazor ochganda arxitekturadan qiynalasizlar. Shaxsan men ASP.NET Core'da, masalan MVC'da, MVC açken paytım, desktop yürgen paytımız, umumən düşünmeyemden de. Haliga 2-3'te file bilen işte yürgen adam, 10-15 tane arsı götüp gitkenden ki, bu nümen vazifanı bacarad, masalan launch setting var, app setting var. Bro, bu mesele eğer, masalan örgüt edin yani, kimdir, çüntür edin adam olsa, hile nasıl adı? Ben şuna hile engemden de, kiyen Laravel götüken ben, çeriz Laravel kegemden. .NET backend ki, ASP.NET ki. Sababı Laravel o'rgatadigan akam bor edi. Laravelda men polni web arxitekturani, MVC arxitekturani o'rganganimdan keyin, webga kirishim osonroq bo'ladi dedim-da. Laravelda ishlash boshladim-da, qiziqib qoldim, ancha qiziqib o'rgandim. Undan keyin ASP.NET ochgandan keyin oson bo'lib qoldi, chunki API yozish nimaligini hammasini ko'rdim-da. Zo'r ekan. Oson bo'ldi. Ya'ni tilni bilaman, lekin arxitekturani bilmasdim, qiynaldim. Bu yoqda o'tayotgan paytimda arxitekturani o'rgandim, bu yoqda C# tilini o'rganganman. Ikkalasi bo'ldimi? ASP.NET ko'rdi. ASP.NET o'zini olib borishim qiyin bo'lmadi. Hop, React. React ochdim yaqinda. Boshida ancha oldin ochdim, men prosta React ham, masalan HTML, CSS, JS ko'p odam biladi-da sintaksisini ishlashdi. Lekin React ochgandan keyin murakkabdi, umuman struktura, arxitektura boshqacharoq. Boshda murakkab bo'ladi demoqchiman. Masalan, tilni bilasizlar, arxitekturani bilmaysizlar-da. Nu, ikkovini ham bilmaysizlar deylik hozir. Endi hozir mana men Blazorda o'rgangan sababim C# bilardim. Arxitekturani ozgina o'rgandim. O'rgangandan keyin ikkalasi bor-da, endi olib ketyapman. Endi hozir Reactga o'tmoqchi bo'lsak, mashin bilan ketsak osonmi deyman-da. Hozir bizda Reactga o'tish uchun na til bor, JavaScript. Na nima bor? Arxitektura bor. Strukturani bilamiz-da. Hozir mana masalan bu bilan strukturani o'rgansak, chunki tilimiz bor C#. C# til bordi. Bu bilan strukturani o'rgansak, ikkalasi bordi. Endi struktura bo'ladi bizda. Ma'no tushunamiz front end anaqasini, asosini. Endi Reactga o'tsak, prosta til o'rganamiz xolos, arxitektura bor. Til o'rganish qiyin emas. Ko'p odamda mana shu nimalardan, solidlardan yo boshqasidan muammolar bo'ladi-da, naborot tildan ko'ra, texnikasidan ko'ra bu tarafdan. Shuning uchun
Blazer'da bir o'rgansak, mayli bunda polni ishlanglar demayman, lekin zo'r narsa ekan. To'g'risi menga yoqdi. Masalan, bemalol bitta front end qilib, zo'r dizaynda qilib, deploy qilib, ishlatib, saytga domenga integratsiya qilib, zo'r ishlasanglar bo'lar ekan. Xullas, Blazer o'ziga qaytadigan bo'lsa, ha, bugun o'rgatadigan narsa demoqchi edim, spacecha Blazerga kirib ketmaymiz-da, arxitekturani tushuntiramanda. Qanaqa qurilishi, qanaqadir bitta application ham yasash niyat yo'q. Bitta masalan qilib ko'ramiz, nima? To-do listga o'xshagan narsami, bir komponentlar tuzilishini ko'rsatib beraman, strukturasini nimaligi. Nu uni tushunib olganlardan keyin o'zingizlar o'tirib qilaverasizlar bemalol. Endi mayda chuda baglar chiqib qolsa shuni fix qilamiz deb vaqtimizni yo'qotib qo'ymaymiz deymanda. Xo'p, Blazor bitta API yozamiz, kichikroq tezi. MS SQL da bitta kichkina database, ulaymiz deb API yozib front end yozamizni API'dan foydalanib ko'ramiz. Foydalanib ko'ramiz. Ikkalasini ham EE server bor, haqiqiy Windows server. Bu yerda ko'p odam ko'rmagan. Hammas yoki hammamiz Heroku'ga yoki boshqa serverga deploy qilganmizni front end Netlify'ga. Netlify'ga ham deploy qilib ko'ramiz front endni, EE'ga ham deploy qilib ko'ramiz. EE server topdim o'zimizni. Takaniki. Masalan, Netlify Heroku'da juda sekin ishlaydi, tekin server bo'lgani uchun. Hozir bunga o'tsak juda tez ishlaydi-da, asl zo'r bo'ladi. Haqiqiy server. Xullas shuni ovozim yaxshi boryaptimi? Zo'r kelyapti. Bemalol davom etishingiz mumkin. Keyin shuni deploy qilib ko'ramiz-da. Shunaqa bitta full o'zimiz katta app qilib ko'ramiz demoqchiman. Hop, demak Blazor o'zidan boshlayman. Blazor ikki xil ekan, Blazor server va Blazor WebAssembly bor ekan. Xuddi Visual Studio da yaratayotgan paytingizda, project yaratayotgan paytingizda ikkita template bor-da, Blazor server va Blazor WebAssembly bor. Ikkalasi ham ikki xil ekan, strukturasi, ishlash prinsipi bittasi xuddi ASP.NET Core bor, shunda RAM bo'lar ekan, ya'ni bittasi server priloženiya deydi, server saytga o'xshab ishlar ekan, lekin front end uchun. Ikkinchisi WebAssembly, bu WebAssembly bilan ishlar ekan. Masalan, JavaScript ham WebAssembly bilan ishlaydi, to'g'rimi? Xullas, shu narsa haqida yozilgan ekan. Endi farqlarini aytyapti. Masalan, bittasi bundan yutib, bittasi bundan yutasi ekan-da. Hop, kimdir mikrofoni. Masalan, WebAssembly'da o'zida nima aytyapti? WebAssembly'da yuklanishi, masalan, qaysidir bir narsa o'ziga kirsangiz, load bo'lishi sal sekinroq bo'ladi, deyapti. Chunki bu через .NET runtime bilan hali JavaScript kodni, ya C# kodi esa Blazor'da kodni runtime o'tadi, build qiladi, keyin chiqarar ekan. Sal yuklanish qiyinroq, lekin ishlashi, masalan, o'zi kirib olgandan keyin ishlashi yaxshi, yaxshi, ishga tushib olgandan keyin. Prosta loadingi sal sekinroq bo'lar ekan. Shunaqa ekan. Nima deydi? Blazor serverda loading tez bo'lar ekan. Lekin klientlar ko'payganda sal sekinlashib qolar ekan. Chunki bu xuddi serverda edi. Masalan, aytaylik, web browserda nima desam bo'ladi, har xil client side shunchunda o'zi client side, ya'ni zaproslar tushgan paytda Blazor serverda ko'pi front end emasda narigi server tomonda bo'lar ekanda, server tarafida bo'lar ekan. Shuning uchun hamma zapros jo'natgan paytda sal ozroq sekinlashib qolar ekan. WebAssembly'da bo'lsa nima desam bo'ladi, bu yog'i yuklanish qiyinroq, lekin ishlashi client buncha nima qilmaydi ekan, qiziqtirmaydi ekan. Server, Blazor server, hozir biz Blazor server ko'ramiz-da. Blazor server signallar bilasizlarmi? Eshitgansizlar, bilmasanglar ham, shu real time texnologiyasi, real time database deydi, yo bo'lmasam real time aloqani, connectionni ta'minlab beradigan bir qanaqadir signallar degan texnologiya .NET degan. Endi signallar bilan ishlaydi ekanda, ya'ni masalan view bo'ladi front endda, page, ya'ni HTML page deb turay hozir, HTML page va C# kod. Masalan, C# nimadir o'zgargan bo'lsa, shunda ham nimadir o'zgaradi-da. Ikkalasini signallar bilan bog'langan ekan, struktura shunaqa tuzilgan ekan-da. Tushundinglarmi? Birdaniga yangilanib turishlik uchun Blazor server shunaqa ishlaydi ekan. Project template farqlarini tushuntiryapti. Keyin bularni o'zingizlar sekin ko'raverasizlar. Hozir men bitta project yaratib, tekshirib ko'raman. Birinchi bitta API tez-tez yozib tashlaymiz. Bilmaganlarga takrorlanish bo'ladi-da. Oson bo'ladi. Bunaqa qiyin narsa emas. Hop, men bu yerga bitta project yarataman, papkacha.
Papka, Visual Studio. Yaratorim. Visual Studio 2022'de. Yangi proyekt. Yangi proyekt yaratamam. Yangi proyekt yaratganimdan keyin birinchi web API o'zini yozaylik. Yoki Blazor Server. Blazor Server. API o'zini yozamiz bo'lsa. Hop. Demek ko'p odam adashtiradi shu joyda project name, solution name. Masalan, birdaniga yozilib kelsa tengdaniga yozilib ketadi-yu. Hamma odam shunday qoldiradi. Ya'ni bitta sizlarga bir description qo'yib ketaman. Project name bu ya'ni bizga yaratmoqchi bo'lgan loyihamiz yoki yechimimiz obshiy. Masalan, kimdir zakaz beradi. Zakaz bersa bitta shopping store qilib ber deydi. Ya'ni shop masalan onlayn magazin qilib ber deydi. Onlayn magazin bitta proyekt emasda u, tushundingizmi? Bizga bizdan u kishi yechim so'rayapti. Ya'ni onlayn magazin uchun yechim so'rayapti. Uning ichida kerak bo'lsa bir necha aytaylik aniq konkret 10 tacha proyekt bo'lishi mumkin. Ya'ni shu loyiha, ya'ni loyiha demay, shu yechim, ya'ni shu muammoni hal qiluvchi yechim 10 ta proyektni o'zining ichiga olishi mumkin-da. Masalan, mobili bor. Mobil alohida project bo'ladi, bilasizlar. Mobilda ham Android, iOS'i bor. I desktop bor. Keyin masalan backend bor, to'g'rimi? API bor. Endi bu katta-katta qismlar, projectlar, masalan, ba'zida o'sha core domain qilib, mayda-chuyda proyektlarga ham bo'linib ketadi. Kutubxona bor, class library bo'ladi. Shunaqa qilib bo'lib tashlaydi. Aytmoqchi bo'lganim, bitta solution, bitta yechim bir nechta loyihalarni o'zining ichiga olishi mumkin-da. Shuning uchun, demak, birinchi web API projectimiz nomi kelinglar to-do list deydi mana. To-do list deymanda. To-do list. To-do list projectimiz nomi loyiha yechim obshiy yechim nomida .ga deylik, ya'ni biz hozir API yozamiz, API to-do list.api bo'ladi. Bu yerda solution name .api bo'lmaydi. Solution bu to-do list xolos bu yerda. To-do list hozir ochaman, next qilaman. Shunda ko'rasizlar. .NET 5 bilan OpenAPI ochamiz. Ishga tushiraman. Mana hozir endi bilmadim, o'tgan safargi krutimiz bo'lardi bilgan bo'lsanglar. Acha hozir krut qo'ya olmaymiz-ku. O'tgan safargi krutimiz xonamir o'tib bergan, juda murakkablashib, polni professional krut ko'rsatgan bu. Repository pattern bilan adashmasam, shunaqa edi. Bir oddiyroq ya'ni nima deydi? Sal qo'rqinchli emasligini bir ko'rib ketamiz boshdan. Bunaqa oddiy narsaligini bir chiroyli tushuntirib berishga harakat qilaman-da. Mana ko'rgan bo'lsanglar, Solution Explorer nima deyapti? Bizning yechimimiz haqida. Solution Explorer yechimni ko'rsatuvchi window qurilma. Qurilma deyman. Window aytayaptiki, mana to-do list degan solution, to'g'rimi? To-do list degan solution va to-do list API degan bitta project bo'ldi. Tushundingizmi? Mana bu yerda mana shu create bo'lgan folder ochamanda, papkani ochaman. Mana o'sha proyektimiz joylashgan papka. To-do list project, o'sha nima desam bo'ladi? Mana to-do list API. To-do list API. Bu to-do list API bu project. To-do list SLN bu solution file, bu yechim file. Tushundingizmi? Bu yerda glavnisi bu project. Bitta bu bir nechta proyektlarni o'zining ichiga olib, shuni kontrol qilib turadigan faylda bu. Tushundingizmi? Xo'p, mana bu yerda yana bitta proyekt yarataman. Qaranglar, o'rnida. Ya'ni solutionni o'yin tarafiga bosaman. New project. Endi nima qilamiz? Mana Blazor yozasizlar shu yerga. Blazor. Blazor desam, ikkita Blazorga oid template bor ekan. Blazor WebAssembly, Blazor Server app. Mana bu yerda descriptionda o'zi yozib ketgan. O'qisanglar bo'ladi. Server app ochaman. Next. Mana Blazor nima bo'ladi endi bu? To-do list. Точка. Web. To-do list. Точка web bo'ladi. Tushundingizmi? Front deyli, shunaqa bo'ladi-da, web bo'ladi. Create qilsam, mana bu yerda hozir .NET 5 bilan ko'rdinglarmi serverda talablar authentication enable HTTP shunaqa turibdi.
Mana web açıldı. Ko'rgan bo'lsanglar. İkkita projekt o'zining ichiga olyapti. Web nima? Web xuddi mana nimaga o'xshaganda ASP.NET Core ga o'xshab ketyapti tuzilishi. Ano bu nima deydi? Ano React'lar bor. Endi buniki emas, ko'proq WebAssembly'niki ko'proq o'xshaydi React'larda arxitekturasiga-da. Buniki ham ozgina tortib tortib ketadi o'xshaydi. Xudo xolasa filanmaysizlar uni olib ketgani. Unchalik farqi yo'q. Prosta nima deydi? Qurilishda ozroq farqi bor. Mana sizlarga strukturani tushuntirsam birinchi. Yo'q, to'xtanglar, birinchi web ichiga kirmanglar, API yozib tashlanglar tezda bo'lmasa. Mana xo'p, API ochamiz, projektimizni ochamiz, bu web turib-turib tushadi. Demak, controller hammaga tanish, weather forecast controller ochib tashlayman. Bu o'sha o'zini template'idagi tayyor narsa va model ham kerak emas. Mana bu yerda quruq endi biz yozishni boshlaydigan qism tayyor bo'ldi, o'ziniki tayyor. To-do listga projektimizniki. Xo'p, nima qilamiz? Birinchi bitta controller qo'shamiz. Models degan papka ochib qo'y. Undan keyin controllers. Mana models degan papka ochib qo'ydim modellar turish uchun. Xo'p, controller ichiga bitta controller ochaman. Ya'ni class to-do list controller deylik. To-do list kichkinada controller. Mana to-do list controller deyim. Mana to-do list controller bo'ldi-da. Xo'p, biz API'mizni controller nimaligini bilasizlar-a? O'sha asosiy fayl nazoratchi fayllarda, asosiy fayllar turadi va nazoratchi sinflar toifasi bular. O'sha kelgan zaproslarni olib, u yerdan bu yoqqa qiladigan narsada, nimadan olib, viewdan olib bunga, modelga, modeldan olib bunga qilib aralashtiradigan narsalar. Xo'p, tez-tez yozib tashlaymiz. Va demak, API controller savol bo'lsa yozib ketinglar. Bu yerda hamma rasmiy oladigan bo'lsa, anaqani bilishadi. Nima deydi? API yozishni bilishadi. Shuncha tez-tez yozaman. Route API controller nomi 0 dan. 0 dan yozilyapti. Controller base bo'ldi, adashmasam bitta. Endi bu yerda nima qilaylik? Bitta kichikroq servis ochib olaman. Servis ochib olamanda, ya'ni servis papkasini ochamiz. O'sha bilasizda interface bilan servis class ikkalasini DI orqali ishlatamiz, dependency injection orqali ishlatamiz. Shu holatga keltiramiz hozir. Murakkab so'zlardan foydalanmay, qiylanib olmanglar deb oddiyroq so'zlar ishlatyapman. Hop, servis ochdim va servis ichida unaqa qismga ham bo'linmadi, shu yerda yozib ketaveraman. I to the list to do list, I to do list, nimada? Service. I to do list service dedim. Ana bizda servisimiz va undan keyin yana bitta class, u qanaqa class bo'ladi? U to do list service bo'ladi. Mana. I to do list serviceimiz interface. Mana. To do list service bu prosta class bo'ladi. Endi bitta. Biz nima qilamiz hozir? Xullas bitta template qilamiz-da. Nima deydi? To-do list degani o'sha qaysi sanada mana ishimni qilaman. Qilmoqchi bo'lgan ishlaringiz turadi, saqlanib bo'lib turadi, shu narsalarni qilamiz. Masalan, bizda hozircha 3 ta poyla bo'ladi. Nima bo'ladi? O'sha budilnikka o'xshagan. Ana eslatib turadigan pametki bor-ku o'yin. Shunaqaga o'xshagan narsa bizda, demak, bo'ladigan narsalar o'sha bajarilishi kerak bo'lgan sanasi date bo'ladi. Keyin nomi title-da, ya'ni kim bilan, balki mana 8:30 da onlayn uchrashuv, jonli efir. Shunaqa. Keyin uchinchisi description. Unaqa bilasizlar bu tarafni. Ichkari kirib ketmayman, o'zingizlar davom ettirib ketaverasizlar. Demak, shu narsani ustida yozish, o'chirish, ya'ni kirut amallarini bajarishimiz kerak. Shuning uchun hozir men interfeys yaratdim servisni shakllantirish uchun. Tushundinglar-a? Demak, bitta task, bitta model yaratyapman. Biz oldin model ochib olishimiz kerak edi. Models ichiga bitta kerakli plan degan class ochaman. O'sha plan turadi-yu, planlar to'plami, to-do list, to'g'rimi? Qilmoqchi bo'lgan ishlaringiz. ID, ID ham tursin, mayli. Undan keyin name title bo'ladi. Title qilmoqchi bo'lgan mana ish title.
Kengisi. Men de Visual Studio 2022 IntelliSense ga e'tibor berilgan bilasiz da. Shuning uchun ana JetBrains kompaniyasini Rider ideasiga o'xshab, o'zi aytib beryapti hamma narsani. Tapni bossam bo'ldi. Tushundinglar-a? Description yozishimi avvaldan bilyapti. IntelliSense kuchayib ketgan. Undan keyin data bor-da, title'dan keyin bu kerak narsasi. Title date, oh, date time. Date time. Date time di. Mana. Yo'q, esa kelmay ish qolmay. Comment nega javob beryapti? Plan bo'ldi. To do list service task. Demek plan. Enter. Get plan. Get plans deymiz. Ya, get plan o'zi bo'ladi bu. Ya'ni int hozir iddagi plan ni olib berish. Keyingisi. Xo'p. Keyingisi i enumerable. Enumerable bo'ladi. I enumerable bo'ladi. Collection. I enumerable degan interfeysimiz system.collection ichida joylashgan. Ha, endi uchburchak qavs ochsam tanimay qolyapti. Chunki bu generic generic classga implementatsiya qilingan. Shuning uchun bog'langan. Shuning uchun buni ham chaqirib yuborishimiz kerak. Ya'ni system collection generic ichidan planlar to'plamini olib bergan. Get plans. Mana. Bo'ladi. Keyingisi plan qaytaradi, mayli. Delete plan. Int shu iddagi planni o'chirgan va task plan qaytarsin, update plan. Mana shu iddagi planni yangi planga va undan keyin nima edi? Update. Undan keyin nima bo'lardi? Hop, read bo'ldi. Update bo'ldi. Ko'p ko'p bo'lardi shekilli. Yo'qmi Amir? Yo, 4 ta bo'ladi. Insert bilan, insert. Ha, insert, insert, insert. Plan, demak, create bo'ladi-da. Create plan bo'ladi. Yangi plan. Bo'l. Shuni qo'shib qo'yamiz. Demak, implementatsiyani amalga oshiramiz. Demak, nima bo'ladi? I to do list service implement qildi. Va endi bu yerdan bemalol ishlatsak bo'ladi. Nima edi? To do list controllerdan. Hop, birinchisi HTTP get bitta API yozamiz. Public async task I action result get all get plans deyli. Get plans. Bitta ochiladi-da. Return. Okay. Deb turib biz o'sha narsani qaytarib yuborishimiz kerak, to'g'rimi? Endi u narsani DI orqali, dependency injection orqali bu yerdan chaqirib olamiz. Hop, nima bo'ladi? Sitor. Sitor bo'ladi-da. Private read only to do list I to do list service. To do list service. I to do list service to do list service. Teng, bunga initializatsiya qilib qo'yamiz. Bo'ldi. Endi bu yerda ishlatamiz uni. Nima edi? Va result yoki plans plans to do list service get plans. Bo'ldi. Bu yerda plansni qaytarib yuboramiz. Birinchi, demak, taskni chaqirib qo'yamiz. Alt enter. Tasti ham chaqirdi get plans. Wait bilan chaqirishingiz kerak edi get plans adashmasam. Menimcha shu yerda. Asinxron. Wait bilan. Hop, demak, kimdir yozib tashada ekranimizga. Qanaqa o'chirib yuborsak bo'lardi? Ondan ber buni. O'sha nimalaringiz orasida, tullaringiz orasida nima bo'ladi? Reaction nima deykin? Reaction bor ekan. Reaction nimasi edi adashmasam? Share sound. Ha, bo'ldi, o'chirib yuboradi adashmasam. Get plans. Keyingisi
HTTP get bilan public prosta bitta IDC ga qarab bitta planni olib beradigan qilamiz. Get plan. Bu nima bo'ladi? O'sha ID ochamizda var plan wait to the list o'sha get plan obyektda o'sha ID return okay plan. Unaqa hozir men istisnolar yo'q bo'lsa, boshqa narsa, xullas ana o narsalar qo'yib yurganim yo'q. Biz API'ga главный fokusimizni qaratganimiz yo'q. Shuning uchun hop. Shuning uchun ana qilganim yo'q, nima deydi? E'tibor berganim yo'q. Ya'ni shu bo'lsa, true bo'lsa, yo'q bo'lsa deb conditionlar qo'yamiz-ku, exist bo'lsa deb. Просто главный tanasini yozib ketyapman. HTTP post. Demak, undan keyin esa post bo'ladi. Async by action result create plan yangi plan demak plan var plan await to the list točka create plan plan va yaratildi uzr result deli mana buni return result bo'ldi. Eh, okay result. Bo'ldi. Keyin esa HTTP delete public since task action result delete plan qaysir ID'dagi plan o'chirish var result demek await to the list точка delete plan o'zi chiqaryapti bo'ldi demek return okay result bo'ldi undan keyin updateki http put public since task action result demek update plan and nima bo'ladi shunda? O'sha ID degina yangi planga deymizda var result awaits to the list točka update plan va plan return okay result bo'ldi. Undan keyin nima? Hammasi bo'ldi. Bo'ldi-da. Endi bu servisda masalan suyagini yozib qo'ydik, hali tanasini yozmadik-da, eng qizig'i. Mana bu yerda chaqirib-chaqirib qo'ydik. Endi bu yerda masalan tayyor bo'ldi-da. Bu yog'ini endi tanasini yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun birinchi databazani yaratib, unga ulashimiz kerak bo'ladi. Buni bilasizlar-a? Entity framework bilan o'ylaymiz bu safar. Chunki Dapperda ozgina vaqt ketib qoldi. Hop, entity framework o'rnatay birinchi. Terminaldan o'rnataveraman. Hamma biladi, NuGet package'da o'rnatishdi. Demak, men mana boshladim. ls qayerdaman? Project ichiga kirib olaman. ls komandasi bilan PowerShell bilan ishlaydi. Demak, shu yerga hozir .net add package qilsam ishlamaydi. Sababi men hali projectim ichida emasman. Solution yonida turibman hozir. Project nima? API ichiga kiramiz yoki webga? Qaysi biriga o'rnatamiz? Shu joyini tanlaymiz. cd to the list.api ls. Mana endi project ichiga kirdim. Va .net add package nima bo'ladi? Microsoft entity framework core.a MS SQL ishlatamiz, MS SQL ishlatsak SQL server xo'sh, bir minut hozir o'rnadi. O'rnagandan keyin toolsni ham o'rnatib qo'yay, migration qiladigan bo'lsak. Tools migration hali planda yo'q edi. Okay, migration shart emas hozir bizga. Bo'ldi. Entity framework o'rnatdik-da, endi bu yerda databazaga ulashimiz kerak. Kelinglar databazani ulashimiz uchun birinchi connection string yozaylik bu yerga. Connection string nima bo'ladi? Default connection string nom. Default connection deb qo'yamiz-da.
Default connection. Bette o'sha nimani yozishimiz kerak bo'ladi. Nima deydi? Connection stringni pattern berishimiz kerak bo'ladi-da. Men qanaqa beraman? Hop, demak, birinchi serverda anaqasini beraman. Meniki adashmasam, nima ediki Muhammad Karim. Muhammad Karim edi-da. Server teng Muhammad Karim. Muhammad Karim i database nomini to-do list deyilgan. To-do list va nimasi bor bu yerda? Yana menimcha hozir shu yetadi hozir 1 minut. Nimasi SQL iske tushiraychi? SQL server. SQL server men haqimda nima deydi ko'raylikchi. Hop. Menchi anaqa qilaman. Oldingi proyektimdagi connection stringni olib, shunga ulab tashlab bo'ladim. Hozir shunday qilamiz. Yerisiga kiramanda. Izlab vaqtimiz ketib qoladi. Demak, my projects ichida ASP.NET ichidami degan Dapper lesson. Sherda sherallarni ishlatuvdi yarashmasam. Dapper lesson project upsetting ichida Open VS Notepad bilan ochamizda. Mana bu yerda server trust connection qo'shib bo'lgan ekanman xolos. Mana shu. To do list qo'shdik. Bo'ldi. Server i men SQL management studio ham ochildimi? I Hozir ochilmadimi? Ochganimda. Ash. Ana bu yerdan ulab turaveraylik. Databaziga ulab qo'yamiz. Bor deb tasavvur qilamiz buni. Hali run qilmaymiz. Birinchi, demak, startup CS'da biz nimani ulaymiz? Nima deydi? DB Connect'ni ham ulashimiz kerak-a, kontekstni. Debi kontekst. Menchi, hozir anchadan beri anaqa noldan proyekt yaratib anaqa qilmadim-da. Nima deydi? Nolovoy. Anchadan beri haligi faqat API integrationlar bilan keyin anavi realni katta proyekt ichiga kirib, shuni qanaqadir bagi bo'lsa fix qilib, mana shu bilan o'tiribman. Shuncha sal ketma-ketlik buzilib qolsa, qarasam bu yo'q bo'lib qolsa, men ham g'alati bo'lib qolyapman. Shuning uchun birinchi uni buni qilmasdan, ertdan betdan bor yo'q qilib, hammasini yaratib o'ynayapman hozir. Kelinglar birinchi data degan papkani ham ochaydi, DB kontekstni o'rnatib olaylik, yaratib olaylik klassini. Data i datani ichiga nima qilamiz? To do list deb bermaymiz, app deb yoraylik, app DB kontekst. Deymanda, buni DB kontekstdan inherit qilamizda. Inherit bo'lgandan keyin hop nima bo'ladi? Sitor DB context DB context options da app DB context ga olamiz da options va o'sha base classdagi options ga bog'lab qo'yamiz. Bu yerda nima bo'ladi? Tablelarimiz bo'ladi. Public'dan keyin DB set to do bo'lmaydi klassimiz nima edi? Plan da. Plan'da, demek plan degan bir table'imiz bor. Plans degan. Get set. Bo'ldi. Hozircha shu. Plan degan. Startup CS'dan uni bog'laymiz. Service.add db context. Demek bu nima bo'ladi? App db context. Qo'shdim. Qo'shilgandan keyin bu yerda nimani ko'rsatishim kerak, to'g'rimi? Belgi primoy anon yozsam bo'ladi. Connection stringni ham yozsam bo'ladi-da, lekin shu rasmiylikka asoslangan holatda aynan shu upsetting ichidan olib yoz deb aytib qo'yamiz. Yoki bo'lmasam shu yerga server teng Muhammad Karim yozib qo'ysak bo'ladi. Configuration. Inchi SQL serverda ulab olishingiz kerak. Use SQL server qilib. Ha. Bu fanka bu. İçiga ko'rsatib olishingiz kerak. Yaxshi. Bitta ichkarida qolib ketib qoldimi? Ana bu yerga ko'rsatishimiz kerak.
İçkariye girip katta da SQL. Ana bir yerde indi. Yani prosta kaysi provider'dan faydalanırsan deyapti de. Biz nima SQL server'dan faydalanamiz. Agar o'sha Postgres o'rnatganimizda MPG SQL da aytgan bo'lardik. Connection stream bitga biz connection streamimizda string de title ni berib qo'yamiz bu yerga default connection deb. Va shunda yana bitta house bor ekan shu yerda. Yop tashadi. Menimcha ulandi. Keyinchi shu yerda ana custom servislarimiz bor o'zimiz. Comment yozib bey. Custom services deb turib, o'sha scope qilib qo'shaylik. Ana yaratgan nimamiz bor edi? Servis, to-do list service bilan to-do list servisni dependency injectionga tayyorlashimiz kerak. Servislarni, ya'ni klasslarni interfeys bilan klassni ro'yxatdan o'tkazib qo'yamiz shu yerda. Demak, I to-do list service to do list service ro'yxatdan o'tdi. Bo'ldi, ro'yxatdan o'tdi. Endi biz MS SQL'imiz ko'p ochilib ketdi. Ikki marta ochilib ketdi. Mana ochildi. O'sha serverga ulanish parol yo'q menda. Prosta Windows database qilganman. Windows server o'ziga qilganman da o'zimiz. SQL server qilsangiz, plus login parol berish kerakda. Mana o'zimga database ochaman hozir. Yangi database, new database. Databaseimiz nomi to-do list. To-do list deymiz. Sal, kompyuter ozgina. O'tayapti. Database name to-do list. Bo'ldi. To-do list. To the list bo'ldi, ochildi-da. Endi buning ichiga yangi table qo'shamiz. Table la expanding new table. Table'ga ruchka qo'sha olamiz. Demak, table'da birinchi table'imiz nomi nima edi? Plan. Plan degan table yaratib olamiz. Chota san qotyapti. Experiment. Bir yada. Ana, table. Birinci kolumun nom, ID. Data type, nemeydi? Int bo'ladi. Integer bo'ladi. Integer bo'ladi da. Chota ramim qiylangan bu shekilde. Integer. 0 bo'lishi mumkin emas. Keyingisi title. Title. Bunisi o'sha varchar 50 deylik. Bunisiga date. Nima? Date time deb berdik buni nomini. Adashmasam date time. Date time berdik-da. Bunikini date deb beramiz. Date time beramiz bunikini ham. И undan keyin description. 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 Bo'ldi. Buniki title 0 bo'lmasin deylik. Buni ham 0 bo'lmasin. Description 0 bo'lsa bo'laveradi dedik. ID va ID ga primary key deb set qilamiz va bu ana auto incrementni yoqib qo'yamiz. Qayerda? Identity specification ichida bunisini yes qilib qo'ydim. Bo'ldi, X bossam saqlayin bo'lishini so'raydi, table nomini kiriting deyapti. Shu yerda plan deb table nomini yozaman. Yozib qo'ydim. Bitta refresh beramiz. Mana DB plan. Kelinglar buni query orqali ochamiz, ya'ni to-do listga qo'yib new query yuklaman. Qilganimdan keyin bu yerda select from plan ishga tushiramiz. Ishga tushirsam plan plan mi de? DB nomi public mana mikina
to-do listlardan. Plan. Ana ona aytyap shekilliga menimcha. DBO plan. DBO plan. Sxema nomini berishimiz so'rayapti menimcha. Keyword. Execute. Ha, shu yerda insert qilamiz. Insert into plan. Insert into plan. Kelinglar nariga, narigindan boshlab ana qilamiz. Swagger o'zidan qo'shamiz keyin. Bo'ldi, database yaratildi. I ulashimiz nima bo'ldi unga? Ulashimiz startup sesdan bog'ladik. Endi servisimiz ichida asos servis ichini yozamiz endi bu yerda. Demak, create plan bo'lsa nima bo'ladi? Bu yerga DB kontekstni ana qilamiz. DI qilamiz. Demak, bu yerda public private private read only app db context berdik va app db context qoldi va bu yerda yana bitta app db context app db context app db context and app db context bo'ldi create plan ga demak bu yerda app db context .ga nima edi plans .ga add plan bo'ladi. Aqa ham shart emas. Va return yangi plan. Masalan, bu yerda o'sha qo'shilgandan keyingi planni olaylik. Bundan keyin entity qaytarar ekan. Var entity entity da olganimizdan keyin return entity .ga entity task qaytaradi aytgancha await deymizda add since degan mas bo'lishi kerak. Add since. Bo'ldi. Create plan bo'ldi, delete plan nima bo'ladi? Var var entity entity qaytmaydi bundan. 1 minut. Entry. DB set. Hozir sahran bo'ldimi, bo'lmadimi? Entry. Yo, sahran end qilamiz hozir. Mana des. Sherxonsizmi? Amin. Shoshilganim. Ha. Demak, bu yerda app db context.save changes wait saqlanib turdi. Mana uni entity deb nomlashimiz ma'no jihatdan to'g'ri kelmaydi. Entry deylik. Entry. Return entry. Entry deb qo'ydim. Entry. Entry await db context .ga plans .ga first or default default link ichidan .ga id teng id qidirdik top since await qo'ymaymiz mayli Entity framework o'zidan essence'ligi ham bor-a, chaqirib ishlatsanglar bo'laveradi. Bu yerda demak shart emas condition hozirchalik return yoki saqlanib qilamiz birinchi db context.save changes saqlanib bo'ldi, await ishlatib qo'yamiz, return hali o'chirmadi zadashmasam. To'g'ri aytasan. Entry .ga entity hozirchi bu yerga hozir entity da olsam bo'lar ekan mayli entity ne bo'ldi shu entry deb o'chirib ha entity qaytaradi o'zi entity menamchi charchayapman shekilli undan ber undan dasturlashdan ha uzr entity deb o'zini bersam bo'ldi save changes return nima bo'ladi entity o'zi deymiz. Undan keyin get plan'ga mana o'zi get plan o'zi bo'ladi-da. Return nima bo'ladi? Osha okay deyman. Entity
The other plans içinden aldım. Bitti asinkron bo'lish kerak. Demek first door default async chaqiraylikda. Chaqirganda bunga await beraman. Async bo'ldi. Demek bitti get plans bo'ladigan bo'lsa var entity as entities await .get plans return entities plans to list async. Demek update ke nima qilamiz? Birinchi topamiz entity ni o'zini. Mashini topib olib async qo'shiladi. Top deydi. Endi o'shani entity de .date time ni yangi plan de .date time ga olamiz. Entity de .description ni plan de description ga olamiz. Entity de .title ni plan ni title ga olamiz. Va bu yerda FTP context .save changes async await bo'ldi. Adashmasam return entity o'zi mana servisdan tayyor bo'ldi. Endi databazamizga ham ulangan tekshirib ko'ramiz. Birinchi demak execute qilaman. O'sha is so'zi bilan execute qilaman. Kesrilga olishim shart emas hozir. Qani nima deydik endi bu? Xo'p. Hatto API'da yuklanmayapti-da. Qani ko'ramiz bu yerda nimani unutdik ekan. Action, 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 action. Routelar bir xil bo'lib qolganda. Routelar bir xil bo'lib qolgan, shuning uchun hammasida anaqa bir xil bo'lib qolibdi. URL deyiladigan. Get plan da ID deb berib qo'yishingiz kerak edi HTTP getga. O'sha xatoni berdim. HTTP get bergan. O'sha bergan berishingiz kerak. ID int berib qo'ysa bo'ladi. Keyin put deletlardan qolib ketdi ana shu. Putga ham qo'shib qo'yamiz ana bu yerga. İlk verip koydum. Tipini. Delete'den kopya et. Of, delete'den var. Şu değil mi? Mesela şeyde yak ol misal. Hani full stack bulamam diye diyor. Köp adam. Front end bulan, back end işleşe. Mesela köp firman özde. Ya back end yok. Front işleş gereği oturup. Yani Paul, yani Firdaus'a kemet diyor. Şey, back-end ham front-end ham ko'tarib firmada ishlasangiz o'sish kam bo'ladi-da. Hamma narsaga puldan qizg'onishib hammasini sizga qildirishadi. Shunga mana biz ham hozir hamma proyektni uni ham buni ham qo'yganimizga unga ham kalla ketib, nimadirlar qolib ketib qoladi-da. Fokus chochilib ketib qoladi. Shuning uchun bitta yo'nalish bo'yicha ishlagan yaxshi. Endi qanchadir vaqt-da endi u ham. Ha, get plans. Get plans da execute bersam hani nasıl ulandı mı ki? Ulandı desem object name hata diyaptı. Object name hata. Plans. Ah. Böldü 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 böldü. Ne bu lan şimdi? Table the plans. Table the plans bir poyaz. Berge. Table. Şöyle plan ham bersek bo'ladi. DB set var o. U ham to'g'ri. Shu yerga plan berib qo'ysam bo'ladi. Annotatsiya qo'yib qo'ysam ham bo'ladi. Ha, o'zi hozir xatolik o'sha yerda bo'ldi. Adashmasam. Ha,
Qara desa. Get planes. Execute. Ana ulanda pustoy hech narsa yo'ligicha anaqa bo'ldi. Create ko'raylikcha bitta. Make serial title ga masalan Johnly efir sanasi mayli qolaversin. Description ga nima edi? Blazor va ASP.NET Core Web API. API execute dedim-da, execute-dan keyin o'q mana. Debo.plain kolumnning nomida xato ketdi deyaptimi? Description. Kolumn notor yozaymikan bu tarafda qanday bir? Description to'g'ri. O'zimizda-chi? Description. To'g'rimi? Bu yerda nimasi varchar bilan aniq to'g'ri kelmadimi? Varchar bilan desam, qani? Pass. Shunday deysanmi, Xondamir? Qatib qoldim sizni. Yo, men prosta yoqtirdim. Mana bu yerda plain the description ni ana aha, sig'magan, adashmasam. To'g'rimi mana bu? Nechta xona berganmiz? Varchar 50 berdik, mana description nima berdi? Polyani. O'rtachi. Ana deb berdi uni. Tinchgina migration qilib qo'yamiz. Boyagi kolumnlarni ham berib chiqish kerak emasmi? Yo, bir xil u, bir xil. Nimani annotatsiya aytyapsiz-da, to'g'rimi? Mendachi chota sekinda. Nimadan ekan? Yo, o'zi nima Microsoft SQL Server qiyin ishlaydi o'zi. Yo, bunchalik endi menda hozir streamman, bu yoq ham ketayotganiga bilayapti menimcha. Zoom ham plus. Hozir ne qilamiz hozir sizlar bilan? Host o'chiring. Migration qilib yuboraylikmi, Xondamir? Bo'lar edi-ya. O'zida. O'ta mana bu taraf sal o'tyapti-da. Az. Evet, endi chiqdi mana. Tust o'rnatamiz. Endi chiqdi general columns database'ni ko'ra olmadim. Az. Tust o'rnatdik. Install package Microsoft Entity Framework for .tools. Or neydi de? Hop, bitti. Demek add migration first migration dedi. First migration dedim de. Ya'ni bu yerda modelimizga qarab turib migratsiya u yoqqa to'g'irlab qo'yadi, bilasizlar. Modelga qarab database'lar o'zini yaratib qo'yadi. Demak, migratsiya bo'ldi. Adashmasam. Bo'ldi. Migratsiya bo'ldi-da. Endi nima qilamiz? Update qo'yamiz. Update. Table borligiga xatolar aytolmasa bo'ldi. O'chirib tashlayoray buni. Delete. Okay. Rozi bo'ling. Executing. Execute ham xato chota. Sekin ketyapti. O'chib turaveradi ungacha.
Vay, şunu koyayım sekiz işte, değil mi? Update database. Success. Dedi de, bak ya da bar diye yaptı. Enver Çar, title. Primary key. Light benimce table plane de apta şeyin de işle uğradı. Pas. Tepedeki. Sence lage şart mesela. Ben şu plane'deki için harfle gösteriyorum. Ne yapalım? Tepede yani şimdi lan bir hata. Yo, ben o table'da uçurayalık. Adamlar. O table. Aç sekin geti yaptı da. Yine bir de delete kılayım. Vahşi bu. Refresh. Tamam bakalım. Bu ne kadar olmaz. Şerhan bu ne kadar olmaya yatıyor değil mi? Bilmesin. Kustuk yatsın. Already exist degan narsa beryapti mana. Bor o'zi shape deyapti. Nima qilasan yaratib deyapti. Mana o'chma yapti-da. Table plan deb opta shoringda bu yerda plans deb bo'lgan su nimaning ichida db setda plans table bo'lib ketaveradi. Alohida boshqa table chiqaradi men nazarim. 500 ketaveradi. Buni ham to'g'ri aytib qo'ying. Mana bu yerda update build success yo plan o'zi mavjud. Plan mavjud deyap database. Naprot plan seçimiz kerak buni. Table modelga qarab yaratadi, to'g'rimi? Plans deyli buni. Endi menimcha ya anaqa gapirib yormasa kerak. Ha, o'sha bu migration qo'shib bo'lganmiz u. Borlar. Migration qo'shib o'rganmiz. Database'da plans mı deyap plan mı deyap? Plan. Zast plan bo'lsa, plan deb yaratsak, to'g'rimi? Plan deb yaratamiz, oldingi migratsiyani o'chiraylik, remove migration qilaylik. Migrationni o'chirdim. Bo'ldi. Endi first migration qilamiz. Ah, add migration qilamiz. Boshida tablega qarab turib, first, second, mali. First migration ketdi, plan step yaratildi i orqasida update database enter. Xatolik bo'lsa kiramiz. Ehe, niyatingiz qanday? Yo, bo'ldimi? Bo'ldi. Bitta SMS sanonisini o'chirib tashlaylik, delete object degan formasini. Task yomon ishlayaptimi men? Eh. Is run qildim. Create ID title ga meda blazer Jollifer. Efer Blazor ve ASP.NET dili olan execute bana bo'ldi. Undan keyin yana bitta yaratamiz. Nimaydi? Front Blazor da frontend deymizda. Web API bilan birgalikda execute. Oh, uch marta tushib ketib qoldi. Get plans execute. Ana uchalasi ham. Uchinchi IDdagini o'chirib tashlaymiz. O'zi ikkita qo'shilib qoldi mana. Uchinchi IDdagi execute o'chib ketdi va uchinchi IDdagini olib ko'ramiz. Get bilan
Yo'q bo'lish kerak. Yo'q. Demak, ikkinchisini olamiz. Bor. Endi ikkinchisini update ko'ramiz. İkincisini update ediyoruz. Title'ge Blazer'da bir gap var. Neyimizde? John Lee burada tamoşa clean. Dedim execute. Bo'ldi. Ve get all. Hemen metodlarımız işleyip action'lar. Execute. Bo'ldi. API'le tayyor bo'ldi. Endi mana uni o'zi ham hech kerak emas. Bekor ochibman o'zi. Yes. No. Deymizda chiqib ketdim. Bo'ldi. Endi nima qilamiz? Biz nimamiz tayyor API'miz. Web API'da prosta run qilib qo'yamiz. Ya'ni run bo'lmay tursin. Nimalarni yopib tashlaymiz, polni servislarni web API project o'zini. XXX startup FTP context yopib tashladim. Endi mana nimaga o'taylik? Webga o'taylik. Webda nima bo'ladi? Demak, dependencies-da o'sha nimalar turadi? Package-lar, boshqa narsalar, o'ziga bog'liq narsalari. Properties xuddi shu web server bo'lgani uchun, Blazor server bo'lgani uchun bizga ASP.NET Core ga yaqinroq. Launch setting va 3 W root. Buning ichida o'sha assetlar turadi. CSS faylmi yoki design yoki o'sha imagelar, fayllar, shunaqa use static file server derdik-ku, to'g'rimi? Use static files derdik yoki use file servers degan middleware qo'shardik-ku. Shu joydan olardi, to'g'rimi? Demak, shu joyda ishlatsa bo'lar ekan. O'sha nimalarga, contentlarga, qanaqadir fayllarga yoki boshqasiga. Demak, data bunday ham o'sha yaratib qo'ygan narsasi bor ekan, tayyor. Datani ichida nima bor ekan? Forecast, weather forecast degan bitta nima? Model bor ekan. Weather forecast service degan weather forecast degan servis bor ekan, tayyor. Hop, bunda nima qiladi? Bu prosta servis. Mana ochib ko'raylik. O'sha naroda VPP yaratayotgan paytda turardi-yu. O'sha servisda no, bunda nima yo'q, qanaqadir interfeysi yo'qda va shuni startup CSS'dan ro'yxatdan o'tkazyapti servis bo'lganligi uchun mana qanaqadir interfeys bilan birgalikda emas, prosta o'zini o'tkazyapti, singleton qilib o'tkazyapti. Tushundingizmi? Mana bu yerda startup CSS ham xuddi ASP.NET Core ga o'xshagan, chunki Blazor server bilan ishlagan uchun. Prosta servis collectionlar boshqacha, servislar boshqacha. Server side Blazor deb qo'shgan mana servislar. Bu yerda o'zi mana chaqirilgan ekan. Middleware chaqirilgan, o'sha datani ichida, uchta W root ichidagi narsalarga do'st. Endpointga hostga berib yuboryapti mana. Host degan faylga berib yuboryapti endpointni. Buni hozir ko'ramiz. Hop, demak, birinchi WPF'da ham ko'rgan bo'lsanglar, appxaml degan fayl bo'lardi. Bu yerda appraiser degan fayl bor. Endi bundan keyin razor degan extensionni ko'p ko'rasizlar. Razor degani o'sha komponent nomi. Ya'ni komponent larda rasireniyasi extension. Masalan, o'sha XAML faylga to'g'ri keladi. Blazorda bildirib turadi. Blazor faylda shu shu narsani bildirib turadigan fayl. Appsetting bilasizda, program.cs. Program.cs mana o'sha nimaniki bilan ASP.NET Core bilan bir xil. No, Blazor WebAssemblyda program.cs sal boshqacharoq. Ya'ni proyektni run qilishligida bu o'sha ASP bilan run qilyapti. Bu yerda demak, shared ichida o'sha razor fayllar, komponent fayllar deylik, to'g'rimi? Page jump ketishi mumkin, page jump komponentlar ham ketaveradi. Hozir kiramiz texnikasiga. Pagelar, главный page ishlatiladigan pagelar. O'sha hammasi razor mana, asosiylar razor bo'ladi, o'sha komponent sifatida ishlatiladiganlar. Qolgani CSS HTML fayllar. Datada bu turibdi. Demak, datani ham o'chirib tashlaymizda. O'chirib tashlaymiz. Chey, mana shuni tekshira olmadingiz o'zi. Yaramas. Tekshira olmadingiz o'zi, Xondamir. Nimani? Bitta run qilib ko'ra olmadingiz, o'chirib yuboribman. Orqaga qaytarsa ham bo'lmaydi. Nima qilamiz hozir? Tekshir qilamiz. Boyagidan. Hop. Dadi chekiramizda. Image chekiramanda. Image emas ekanu. Bir qanaqadir movie chekirib. O'sha mana bitta papka ochamizda.
Salom va salomning ichiga .net nimaydi? CMD .net new Blazor server deb turib proyekt ochaman yangi. O'sha yerda joydan o'g'irlaymiz ana narsasini va buni ichidan datasini ichidan ikkita fayl ishni olamizda, biz datanchi tashlaymiz. Va menimcha tushdi yo'q, salom emasdi. Bu nima edi? To-do list.web.data degan narsani berdi. Servis signal berdi. Servisga to-do list.web.data degan narsani berdim. Va bu yerda forecast degan namiz chaqiraman buni ham namespace nima deyapti? Ix in bor uzra yana qanaqa error share it nimaga share it bu o'zgarib ketganmi tushunmadim summary degan fayl with the workcast ichida bo'ldi buni ichida random .next next summaries .toshka random summaries ichidan nima olyapti shunda summaryni anaqa qilib random qilib beryapti yo random o'zini ichiga ana summarylar ichidan alohida random qilyapti summarylar yo tushuntiribman ana hozir mana servisni ochaydi. Summaries. Summaries bunaqa turgan ekan-u. To'g'rimi? O'zgartirib yuboribmiz. Next. Endi nima bo'ldi? Random toshga next. Oh, nima bo'lyapti? Randomni tanimayapti menimcha, randomni tanimayapti. A proyektimiz nomi noto'g'ri bo'lganiga aka bo'ldi shekilli desam. Menimcha ana holatini o'shanda o'zida o'sha projekt yurgizoring salomni bu yerda boshqa nima qilinadi oladi ha shuni ko'raylik a qaranglar shuni ko'rsatib beraveray просто yangi proyekt yaratilganda sazat bo'ladigan narsani front end o'zida to do list turib tursinda bu yerda nima qilamiz data mana mana shuni o'zini ran qilib beramiz .net ran bu ham o'sha .net bilan ran bo'ladi build bo'lyapti. O'sha local host bilan 5001 bilan ishga tushirib beradi hozir. Buni ko'rasizlar. Baho berasizlar. Project name'ga baho anaqa bermayapman-da, nom bermaganim uchun. Cha noto'g'ri bo'lib ketib qoldi shekilli. Ana build va HTTPS nima bo'lyapti? 7268 port ishga tushibdi. Va buni ochaman desam, mana proyektimiz nomi salom. Ko'ryapsizlar-a, frontend, ya'ni Blazor'da frontend o'zim. Ya'ni bu yerda общий katta layout bor. Shu yerdan tushuntiraman. Main layout degan narsa ishlatiladi hozir. Ana bu yerda proyektimizda qani, ana proyekt tanishtiray o'zini. Main layout degan narsa share it ichida turadi mana asosiy. Share it ichida main layout, Blazor bu o'sha общий katta main layout.
Bitti. Bu da WPF'deki main window var değil mi? Bu şu narsa. Şimdi bunun içi de navigation menu degen bir de komponent var. Oşa mana o çap taraftaki menu. Menu komponentte. Yani bitti user control deyip şunuyla komponent desiyle. Oşa bitti user control koop durup hohlegen joylagi taşa olasılar o. Şu narsa şu komponent böyle. Oyun taraftaki hem foto şu. Oyun taraftaki mesela off şirkette bu index degen komponent. Index namlı komponent bu endi realni. Bir o'zgaradi xolosu menyu doim turadi bitta joyda bilasizlar. Menyu doim bitta joyda turadi, faqat o'rta o'zgaradi. Shuning uchun bu pages ichiga solingan alohida bular va o'zgarmaslar share ichida turibdi. Tushundinglar-a? Demak, pages ichida mana komponentlar index degan bitta razor komponent, o'sha общий mana komponentda va buning ichida kirgan bo'lsak, mana bu yerda o'sha narsa yozilgan. Ya'ni kelgan route bu. Yani главный page bitti. Shunchaki o'sha localhost 7208 shunga zapros kelgan paytda index page ochil degan. Mana shunday ochilyapti. Mana counter degan pageimiz, ya'ni counterga o'tganda counter ochilyapti. Bu counter razor ochilyapti. Hozir uni ko'ramiz. Fresh data deganda fresh data ochilyapti. Mana fresh data razor. Shunday narsa ochilyapti. Tushundinglar-a? Endi mana shu narsalar o'zini biz teskaridan naqib ko'ramiz. O'zgartirib ko'ramiz. Hozir men X bosaman. X bosdim va buni to'xtataman. Bo'ldi. O'zimiz qilib ko'ramiz uni. Mana bu narsani o'chirib tashlay vabshe. O'chirib tashladim. Endi qaranglar. Main layout shuni nima joylashgan. Na, tashqaridan boshlaylik AppRazor'da. AppRazor degan o'sha главный fayl, AppXAMLga o'xshagan faylda. Buning ichida nima bo'lar ekan? Obsh route berilibdi-da. Ma'nosini tushuntirib ketaman. Xullas, agar o'sha route datalar topilsa, nima deydi? Ana u главный ishga tushadi application. AppXAML ustiga main window qurilgan, to'g'rimi? Main window o'sha ishga tushadigan bo'lsa, ya'ni found tag ostida. Endi agarda beryapti shunday condition bilan. Found bo'lsa, o'sha ana main layout chaqir deyapti, главный layoutga. Topilmasa, ekranda mana sorry, bu yerda o'sha hech narsa ochilmadi, yo'q degan narsani chiqarib ber degan narsa bo'lib qo'yib qo'ygan, xolos. Главный eng tagidagi narsa. Undan keyin mana nima yapti shu? Undan keyin o'sha imports degan razor bor. Imports degan narsa o'sha общий kutubxonalar har birta komponentni chaqirib tepasi yurmasdan hamma kutubxonani chaqiryapti. Ya'ni ko'ryapsizlar, sabachka belgisi turibdi. Sabachka belgisi nimani bildiradi? Sabachka o'sha nimani ichida? HTML fayl ichida C sharpdan foydalanish, C sharp kodlardan foydalanishligini bildiradi. Tushundinglar-a? C sharp kodlardan foydalanishligini bildiradi. O CSS HTML faylga o'xshaydi. C sharp HTML faylga. Mana o'sha общий kutubxonalar nima qayerda qaysi komponent ichida ishlatmoqchi bo'lsa, shu yerga chaqirib qo'ysak bo'ldi, ular ichida chaqirmasak bo'laveradi. Imports. Share ichida main layout, главный layout aytayaptiki, inherits degan bitta atribut bor. O'sha inherits degan atribut bilan bundan keyin razorda shunaqa narsalar ishlatiladi. Nimada MVC da ishlaganda modelga otib olgan paytda model degan atribut bilan ishlatardik, to'g'rimi? Model degan o'sha layout component base degan fayldan ma'lumotlarni olib ishlaydi. Ya'ni shunaqa hozir qurishdi, ya'ni CSS bilan, C# bilan o'sha component HTML fayl deylik, razorda. Razorda bog'lashga kerak bo'ladigan klass bu. Buni bog'lashda 3 xil, 2 xil usullarni ko'rsatib beraman hozir. Prosta bundan foydalanyaptida общий page va qaranglar, ikki qismga bo'lyapti divda HTML bilan CSSgacha to'xtalmayman. Bitta sidebar degan klass yozilgan, o'sha Bootstrap ichida bor adashmasam, mana bu ustida WRoot ichida, CSS ichida va main site CSS ichida bor bu narsa. Bu sidebar degan narsa o'sha chap tarafdagi menyu bor, o'sha narsani qurilishi va qaranglar, user controldan foydalanish, ya'ni tayyor komponentni foydalanyapti. Nav menyu degan, mana nav menyu degan main layout pastda komponent bor. O'shani mana chaqirib qo'yyapti-da, menyu uje avtomat nari chap tarafga tushyapti. Tushundinglarmi? Va keyin ikkinchi qismida главный o'yin tarafida nima bo'lyapti? Bu yerda tepaga about degan narsa turadi-yu, o'yin taraf tepada about va index ichida-da. Keyin mana bu yerda body, o'sha главный body. Tushundinglarmi? Mana bu narsa kerak emas. Buni olib tashlaymiz. Shu joyda bitta run qilib ko'ray. Shu joyda run qilib ko'raman boshidan. Ana datalarni o'chirib yuborganimga sal boshqacharoq bo'lishi mumkin. Uzra, eski ana API projectimiz ishga tushiryapmiz ekan.
Web kalan ha? Main branch. Ha. Mana, görüyorsunuz counter. Bassa işle yaptan counter. Fetch data. Oh, durduk ya mı? Mana. Karayla, mas tepa ne ettim? Tepa da about kısım durdu ya mana. Oşu nersi mana o. Oşu main, opşi mana o taraf, main. Mana mas joyda, şu joy. Ve şu yerde tepası about degen kısım. Ve mana bir yerde tayyor CSS klaslar var. Oşu klaslarda yazıp geti yaptı. Pixel, tor, oşu ajratım. Ondan ki body'de belki koşup koyuyoruz. Gelirler bizge about keremez. Yoki about ki ana kadar haqida deb turib o'zimiz ana uni yozib qo'yamiz. Nu umuman chop tashisa ham bo'laveradi. https://docs.net.uz deb yozamiz-da. I body turib tursin. Bular shunaqa joylashadi. Endi qaranglar. Mana bu joydachi menyuni ikkita tashlasak, komponent bu ikkita tashab qo'ysak ham bo'ladi. Menimcha bu tarafda hozir komponent ikkita bo'lib qoladi. Ana menyu komponent bor. Narsasi ikkita ko'rinadi hozir. Debugsiz ishga tushira olmadi mana tezroq ishga tushardi mana desam menimcha chap tarafga o'sha bunaqa ustimiz tushib qoldi ustimiz tushib qoldi buni isbotini boshqa komponentda ko'ramiz bu ustimiz tushib qoldi hozir demak blank i buni yopaman xullas bu o'sha main layout ekani navigation menyuni chaqiryapti navigation menyu nima o'sha qurilishda tepasidagi proyektimizni nomi turibdi mana. Masalan, bu yerga .net.uz deb yozib qo'ysak bo'ladi-da. Endi qaranglar, mana bu yerda o'sha nimalarimiz, menyular. Birinchisi home, i undan keyin counter, undan keyin fetch data va hokazolar. Endi survey prompt degan tayyor komponent bor. Bu survey prompt degan komponentimiz mana index page ichida ishlatilgan bu. Mana index page'imiz bor-ku. O'sha hello world birinchi ochishimizda turibdi-da. De chiroyli bitta komponent turibdi bilgan bo'lsanglar. O'sha how is the blazer working deb turib berib qo'yapti. Mana bu yerda ishga tushirganimizda aytayaptiki, mana how is the blazer for you? They are working for you deyapti. Mana page, ya'ni birinchi page hello world mana H1 bilan welcome to your new app. Mana bu komponent tayyor komponent bor ekan. Qaranglar bu yerda faqat mashina o'zini yozyaptida mana uni tarafi please take your take our narsa bir narsa degani qo'shilib chiqib qolyapti. Demak bu komponent o'zi bordi. Mana u how is the blazer for you degan narsa title degan o'sha nimasi bor ekan, attributi bor ekan. User control yaratsak ham yoki buttonni, masalan button ham temp bitta komponentni, buttonni contenti bo'lardi WPF to'g'rimi? Shunaqa. Demak survey component survey prompt degan komponent yaratib qo'ygan ekan o'zi. Chiroyli ekan. Masalan, masalan 2-3 ta qo'yib qo'yamiz. Orqasida tekshirib ko'ramiz. O'zi update bo'ladi-da. O'zi update bo'lar ekan-a. Mana hozir boshlaymiz. Ishga tushiray. Xo'sh. Bu yerda error ketibdi-da, bolalar. Ana qadar error ketib tushuncha o'zgarmayotgan ekan. Hop, mana uni o'chirib tashladim. Datani ichidagi ma'lumotlarni private inject qayda ketyapti? Fetch data degan narsa turibdi ekan bu yerda. Hop, hozir demak, qaysidir nimada razor page'da bundan foydalanilyapti. Mana mana ko'ryapsizlarmi o'sha narigi servislarni chaqiryapti-da yo'q servisni chaqirib olyapti. Demak bu narsa вообще yo'q o'zi bu page o'chirib tashlaymiz. Mana hoz bir minut. Hozirchi mana buni ham o'chirib tashlay. Tibo deydi o'zini ham foydalanayotgan joylarni. Forecast o'zini ham. O'zi polni emas kodni o'zini o'chirib ber. Bo'ldi. Bo'ldi. Run komponentdan foydalangan shuning uchun xato berayotgan ekan. Run bo'lgan paytda ana ko'rsanglar bo'ladi fetch data ni ochsam fetch data da yana turibdi. Okechi bu yerda nima bor? Qanaqadir error bor deb aytmasam. Hide
Meeting controls. Mana bitti, yana bitti error ushladim. Qayda ekan? Mana startup sessiya chaqirilgan ekan. Ana series ro'yxatdan o'tgan. Shuni chaqiryapti ekan. Oldi bitta. Ana menyu ham menimcha o'zgarardi. Yana nima? Hurmatda build qilib ko'ringchi oldi. Yurginchi. Mana bu yerda yana chaqirgan ekan. Ha. Ha, ro'yxatda o'tkazilgan, o'tkazilgan joy bor ekan. Bo'ldi, so, mana shun bilan xudo xolasa, ha, o'zi refresh bo'lyapti. Avtomat. Mana, ko'rdinglarmi? 3 ta komponent tushib qolgan, tayyor komponentlar. Bu yerda index razor ichida yana nima deysan? Degan narsa, masalan, undan keyin hozir Xondamir gapirdi. Bir kontrol soda bitta bossam o'zichi nima bilan ishga tushar ekan Xondamir? .net watcher ham bo'lar shekilli menimcha. Mana, ko'rdinglarmi? Bu yerda komponent o'zida qolgan narsalari bor ekan bu joylar. Tushundinglar-a? Mana komponentda tayyor user control survey prompt degan bitta kontrol ekan, nima komponenti? O'shanga title degan atributi bor ekanda parametri o'shanga berib qo'yapti, avtomat hammasi o'zgaryapti. Endi qaranglar, o'sha survey prompt degan anaqaga kiramiz. Bu tayyor chaqirilgan narsasi, mana. Qaranglar. O'sha ikki qismda o'sha survey prompt degan komponent ichida HTML oddiy tegan bo'ladi, HTML qismi ham bo'ladi, to'g'rimi? Web qismi, C sharp kod yoziladigan qismi bo'ladi. Kod yoziladigan qismini code degan nima bilan atribut bilan yozib ketsak bo'laveradi. Mana code degan. Code deb turib ochib turib ichiga yozib ketsak bo'ladi. Bu birinchi yo'li, ya'ni Razor bilan CS ni bog'lashdi birinchi yo'l. Primo ochib ketish. Buni alohida fayl qilib qo'ysak ham bo'ladi, shuncha aytayapman. Ochib ketyapti-da, qaranglar. Title degan bitta xuddi model sifatida ishlatyapti. Hozir buni jam model emas, endi bitta poli olibdi. Title degan poli olibdi-da va uni parametr degan nima bilan atribut bilan aytib qo'yibdi, tushuntirib qo'yibdi, tavsif berib qo'yibdi. Ya'ni bu parametr degani bu o'sha razor komponentni parametri deyapti. Tushundinglar-a? Mana bu yerda parametr qilib ishlatyapmiz buni. Parametr qilib ishlatyapmiz title. Shuning uchun bu parametr deyapti. Parametr bo'lmagan poli ham bo'ladi, to'g'rimi? Prosta ishlatish uchun kerak bo'lib qoladi boshqa paytda. Shuni aytyaptiki, keyin mana div ichida mana u nima bilan sabachka bilan title desa avtomat bu o'zi kod ichidan olib olyapti. Shu joyga qo'yyapti. Nari tarafdan qo'ysak. Endi bu yerda aytayotgan narsasi mana doim shu narsa turibdi o'zi mana. Tushundinglarmi? Buni o'zini olib tashlasak bo'lar ekan mana. Chop tashlasak bo'lar ekan o'zini. Tushundinglarmi? Buni masalan mana unisini olib tashlab turibchi. Boshqa narsa yozib qo'ysak bo'ladi bu yerga. Mana bu yerga masalan davomi bor de, davomi bor. Controls bosaman desam, controls orqasidan aytyaptiki, mana hammasini davomi bor degan narsa chiqyapti. Davovi deb qo'yibman. Davovi bor degan narsa chiqyapti hammasida. Davomi bor. Endi qaranglar, mana shu narsani ikki tane qilsak bo'ladi, komponent qilsak bo'ladi. Yana bitta komponent qilamiz. Public string, date time o'zini olaylik-a. Date time orqasidan date time naringa qarab bog'lab ketamiz hozir. Sorry get set bo'ldi. Bunga ham parametr deb beramizda. Chunki parametr sifatida ishlatamiz buni. Bo'ldi, date time deb berdik-da. O'sha date time ni kelinglar hozir anaqa qilib qo'yamiz. Date time ni berib qo'yamiz, u bermasak ham bo'laveradi. Mana bu yerda endi ishlatamiz. Mana uni o'rniga date uzr nima edi? Date time mana bizni nimamiz? O'zgaruvchimiz. Va bunga hali hech narsa qiymatga ega emas, to'g'rimi? Shuning uchun yozsak bo'ladi. Qaranglar, new date time deb shu yerda C sharp kod yozib ketsak bo'lar ekan, to'g'rimi? Shu joyda kerakli new date time qilganimda mana ajrab qoladi. Mana ajrab qoldi-yu, bu boshqa boshqa qismga ajrab ketib qolyapti. Shuning uchun bu yerda shuni qavsga olaman-da, ya'ni bitta narsaning bildirishim uchun.
Doğru mu? Ana xuddi nimaga o'xshaydi? Evaluate qaysidir funksiyani chaqirib, tochka bossangiz, evaluate dan tashqariga chiqib ketib qoladi-yu. Evaluate bilan funksiyani chaqirganingizni qavsga olasiz, keyin tochkani qo'yasiz. Doğru mu? Shu yerda mana new date time deb turib, anaqa berib qo'yaramiz konstruktor bilan qiymat 1999 may 3-chi sana. 3-chi sana dedim. Bu kaos qo'shtirnoq. No. Bitta qavs qolib ketdi. Bitta qavs qolib ketdim. Mana. Bo'ldi. Oz-boz xatolar chiqib qolishi mumkin-da. Mana. O'zini anaqasi bilan tayyor komponent bo'lib qolibdi bu narsa. O'zi. Mana ikonkalar bor-ku. Ikonkalar prosta nimada tushgan? Main layoutda qismda qani? Navigation menu ichida tepada tushgan. Mana u yerda nimalar bo'lgan? Nima deydi? Klasslar tayyor, Bootstrapda klasslar o'tgan, OI degan, o'sha OI degan bilan boshlanadiganlar o'sha ikonkani bildiradi. Ya'ni OI home desa, o'sha home da ikonkasini SVG bilan chizilgan variantlar qo'shilib qoladi avtomat. Mana plus, list reach, to'g'rimi? Shu narsalar qo'shilib qolgan mana. Shunga qarab turib ishlatasizlar. Face data'ni o'chiraman. Control C. Mana bu yerda ham xuddi shunaqa ishlatilgan ekan, qaranglar. Mana. Endi buni ham yopaman. Bu yerda ichida ikkita narsani biz endi indeks ichida shuni ikkita qilib ishlatamiz. Date degan parametr qo'ydik va bunga o'zi shu yerda yozishimiz kerak edi ana narsani bor-ku. Mana u narsa. Control H, date time deb prosta yozib qo'yamiz bu yerga. Va bu yerda ana uni ishlatishimiz kerak edi o'z mana u narsa. Mana. Bu yerda berayotgan paytda qo'shtirnoq ichida ketyapti. Qo'shtirnoq ichida sabachka bilan bersa ham, sabachkasi bersa ham bo'laveradi. Date time tochka masalan yana qanaqadir 31 deylik. Va undan keyin date time sabachka 13 bo'ldi. Bu yerda o'sha narsa ishlaydi. Bu tarafda saqlayin tam bo'lgan. Mana ko'rdinglar, va 3-chi menyu o'chib ketibdi avtomat. 3-chi menyu o'chib ketibdi. Endi counter ichiga kiramiz, qaranglar. Mana counter dagi page data degan komponent kerak emas, endi o'chirib tashlayman. Pages ichidan. Bo'ldi. Bu chi mana error CSS HTML bilan host degan narsa turibdi. Error bo'lganda avtomat shu page ochib yuboradi, ya'ni dasturda. Host bu главный файлда. O'sha host файлда ichida birinchi ishga tushadigan narsa host. Mana startup CSS ham eng pastda hostga murojaat qil deb qo'ygan ekanim map ichida endpointlar. Mana birinchi o'zi mana shu host qurib beradi hammasini. Ya'ni birinchi bilasa HTML o'z doctype HTML, mana meta bilan yoki link degan nimalar bilan bog'lanardi JavaScriptga, keyin HTML CSSga bog'langan paytlari, bog'langan joylari shunda bo'ladi. Bu title o'sha mana bu qism tepadagi title qismida bo'ladi. Bizda o'sha .NET uzda control C. Undan keyin mana bog'lanyapti hammasi ishlatilayotgan joyda. Bu yerda environment aytib ketyapti. Qanaqadir HTML tilini ichida hali proyektimiz production holat bo'ladigan bo'lsa, ya'ni error bo'ladi, to'g'rimi? Production holat bo'ladigan bo'lsa, mana errorni bergan qanaqadir xatolar chiqib qolsa, development holati bo'lsa, bu errorni bergan deyapti. Ko'ryapsizlar? Mana keyin mana reload va dismiss degan buttonlarni chiqarib berdi deyapti. Bu production development hodisalarini properties ichida launch settingdan bilib oladi, bilasizlar. Mana development turibdi. Bu deploy qilganda bir yo'limiz tushgan, ko'rgan bo'lsangiz. Nu mana chaqirib ishlatilyapti ekan hammasi. Bu shuncha kerak. Keyingisi counterimiz. Counter degan nimani qaranglar. Komponent o'zini. Bunga zapros kelyapti. Mana bu yerda ishlatayotgan paytimizda menyuda ochsak ham emailda counter deb bossak counterga o'tib qolar ekanmiz. Counter bo'lgan paytda, ya'ni bu page counter degan routeda ishga tushadi deb ko'rsatib ketyapti. Page degan tag bilan. Counter degan yozuv H1 bilan mana katta current count deyapti. Current count degan o'zgarishni berib qo'yibdi va bu yerda nima beryapti? Qaranglar.
button degan tag nima? Komponent tayyor. Button ichida betani, betani primary deb turib class beryapti-da, bu o'sha CSS yozilgan. Mana bu funi buttonni chiroyli bunaqa holatga keltirib qo'yyapti. Tayyor dizaynlar bor. Bootstrap shuncha kerak-da bilsanglar. Tayyor klasslar bo'ladi-da. Endi klass deganda bu C#da bizga klasslar emas. CSS-da o'sha dizaynga qaysidir bu yerdagi id nimaga bog'lanib, klass bilan bog'lanib, o'sha dizayn beriladi-da. Shu klasslar tayyor. Ya'ni button va button primary degan ikkita klass bilan mashq holati kelgan bitta button. Tushundinglar-a? Va shu yerda on click degan sabachka bilan nimani beryapti? Method type'ini beryapti. Anaqasini. Funksiyani beryapti. Tushundinglar-a? Event bo'ladi-yu on click yo yoniga borganda on mouse hour bo'ladi bilgan bo'lsanglar, to'g'rimi? Yo on mouse click on key app to'g'rim. Endi u narginda bo'ladi, keylar desktopda. Xullas har xil eventlar bo'ladi-yu. Shu yerda on click degan eventi increment count degan funksiya ekan deb qo'yibdi. Xuddi JavaScriptda ham shunaqa, to'g'rimi? On click deb ko'rsatib qo'yadi. Va click me deyapti. Mana shu yerda mana meni bos. Bos deymanda, control C deb bosaman. Increment count degan narsani qaranglar. Increment count degan funksiya va shu funksiyani bu yerda yozib qo'yibdi, tayyor qilib endi. Buni sabachka bilan yozsagan bo'laveradi. Code ichida yozyaptiki, private int current count hozircha 0 ekan. Private mana increment void funksiya yozib qo'yibdi count degan va har bitta qo'shganda nima bosganda bittadan unclick degan funksiyani chaqiryapti va ma'noni oshirib ketyapti global bo'lganicha. Oshiryapti va shuni olyapti avtomat. Tushunyapsizlar-a? Bu avtomat olishi o'sha nimaga bog'langan? Signallar bilan ishlaydi. Shunga borib taqaladi hammasi. Mana buni olishini aytyapti. Bu shunaqa narsa. Tayyor counter degan nima? Komponent. Keyin nima? Hop, so, mana shu narsalar ekan. Endi qaranglar. Bitta mana bu indeksni ichida endi ana komponentlarimizni olaylik o'zimizga naryodagi. Biz API'mizga ulab ko'ramiz-ku, to'g'rimi? API'ga ulab ko'rishimiz kerak. Mana survey prompt degan komponentni ana qilaylik. Yaxshi komponent ekan, chiroyli komponent ekan. Mana shu komponent tayyor kod yozilgan ekan, mana CSS yozilgan ekan. Aslida kodini ko'chiramiz-da, qarab turinglar. Boshqacha komponent qilib ko'ramiz o'zimizcha. O'zimizcha-da. Pages ichiga bitta mana qo'shasizlar. Add yangi komponent yaratishimiz uchun add va bu yerda mana reserve komponent degan anaqa bo'ladi o'zi. Mana reserve component turibdi va bu yerda o'shaning nomini yozasizlar. Masalan, plan-mida naryodagi bizniki plan-da, to'g'rimi? Plan.reserve bo'ladi. Plan.reserve qo'shganimizdan keyin mana bu yerga tayyor qilib shablon yozib qo'yibdi. Plan degan page shuni ochasan deyapti. Ko'rdinglarmi? Kelinglar mana uni общий naryodagini yozib qo'yaman. Hozircha yozib turaylik, lekin o'zgartirib tashlaymiz buni. Pastga tushiramiz. Bu yerga ham page deb beradigan bo'lsak, qanaqadir masalan plan degan qanaqadir route bilan ochamiz desak, mana ishga tushiramiz, hozir ko'rasizlar. Mana ochildi va bu yerda mana uni plan deb beramiz, qaranglar. Plan desam mana bizi boshqa page'imiz chiqyapti. Tushundinglarmi? Mana bizi page'imiz chiqyapti. Faqat shu chiqyapti xolos. Komponent o'zi chiqyapti. Alohida-da. Endi bu planni qanaqa qilib chaqirsak bo'ladi? O'sha narginga bog'lab qo'ysak ham bo'lardi. Balki qaranglar, shuni bog'laydigan boshqa narsa qilamiz hozir. Indeks ichiga. Indeks ichiga kiramiz-da. Ana indeks ichida survey component turibdi-yu. Aslini pastiga bitta anaqa qilamiz. Button olamiz. A olamiz. Href bor, bog'lash. Href olamiz-da. Endi nima edi? Plan degan button-da endi bu. Plan degan button. Kelinglar buni div ichiga olaylik bo'lmasam. Bitta div container-da i uni ichiga plan. Plan-ni ichiga. Demak, plan turibdi-da. Href bog'laymiz. Qaysinga? Qaysinga uni bosgan paytda, planni bosgan paytda anonga o'tib ketsin. Ya'ni plan degan routega burib yorsin deyapmiz-a. Burib yoradi-da. Keyin mana shu narsa chiqib qoladi. Buni hamchi buttonga bog'lab button qilib qo'yamiz. O'zi bu link bo'ladi-da, prosta yoniga borsanglar bilasizlar-a. Mana ishga tushiramiz-da. Qaranglar, home ga o'tadigan bo'lsa, mana plan turibdi, mana. Plan. Bossam bunga o'tib ketyapti mana. Ko'rdinglar-a? Buni dizayn beradigan bo'lsa, bunaqa zo'r emas, mana prosta o'sha tayyor CSS nimalardan foydalansak bo'ladi. Bootstrap tayyor komponentlari bor. Class beradigan bo'lsa,
BTN o'zi avtokompletorda chiqadi, tayyor nimalari. Hozir chiqmayapti. BTN o'zi bu yerda chiqib turadi, menda sal o'zi qotganicha chiqmayapti. Va BTN o'sha primary deb yozaylik, primary. Yashili bor, har xillari bor. Control so qildim. Ana bizda plan degan button, ko'ryapsizlar-a? Plan degan button chiqdi o'zi, tayyor. İyi, bunu o'yin tarafga olsagan bo'lar adashmasam. Mana uni mana unga beraylik kattaga. Anaqa edi. Float right bersa bo'lar adashmasam. Ana, ko'rdinglar-a? O'yin tarafga plan degan button chiqdi. Bossam bunga ochilyapti. Planlar chiqadi-da bunda. Haqida o'tsak, biz anonimizga o'tib ketardik ana. Tushunarli. Buni yopdim. Hop, mana. Plan. Bosildi. İyi, undan keyin bizi komponentimiz qani edi? Komponent qilyatuvdik. Plan degan komponentni nima-nimalar bor edi? Keyinlar shu joyni boshqacharoq qilamiz. Mana kod deb yozmasdan, ya'ni HTML fayl bilan buni bog'lab yubormasdan, buni alohida C# kod qilamiz. Bu yerdan umuman chopamiz, komponentni boshqatdan qilamiz. Mana joyini ham o'chirib tashlaylik-da. Foydalangan joyini error bermasin. Bo'ldi. Saqladim. Undan keyin bo'ldi. Endi qaranglar. Bitta narsa qilamiz. Planni ikkinchi anaqasini qo'shamiz. C# faylni qo'shamiz ichiga. Qaranglar, add qilaman-da. Pages ichiga bitta add file qilaman, class qo'shaman-da. Plan.razor, to'g'rimi? .cs qilaman. Qilsam, shuning ichiga bitta fayl ochilib qoladi, C# kod ochilib qoladi avtomat. Mana. Ko'rdinglarmi? Shun bilan ketsak bo'ladi. Ya'ni shunga anaqa qilib yozsak bo'ladi. Ya'ni buni nima desam bo'ladi? Ana partial deb qo'yadik-ku, partial class. O'sha qisman degani. O'sha plan degan razor faylni o'ziga o'zining ichiga qism qo'ygan bitta klassda public partial deylik. Mana partial class bo'ldi, endi to'g'ri bo'ldi. Error deyapti-da mana uni ko'rgan bo'lsangiz. Error deyapti. Endi bu yerda o'sha narsani yozib qo'yaman. Nima edi? Private read only nimasi bor edi? Int yaramas plan ichida. Qaytaraylik ana joyini. Title bilan date time bor edi. Title bilan string title private read only read only berib qo'yibman. Mayli, read only emas, mana shuni o'zim beramiz. Date time alt enter alt enter date time i date time get set qo'shdimda mana endi bu yerda mana uni foydalansa xato bermayapti, ko'rdinglarmi? O'zi avtomat olib oldi, topib oldi bu narsani. Ishga tushirsak mana ishlayar ekan. Ishlayapti. Sal o'ylanib anaqa bo'lyapti-ya. Voq bir chekida ulanyapti-ya. Bu ikkinchi yo'l ekan. Ram bo'lguncha maqtiraylik. Bu ikkinchi yo'l ekan, bog'lanishini plan razor bilan buni bog'lanishini. Tushundinglarmi? Endi yana bitta yo'li bor ekan. Men ko'rgan, men o'rgangan narsalarda aynan shu ikkinchi yo'lni anaqa qilmagan. Ya'ni bu yo'l bilan ketmagan, bu yo'l bilan bog'lashdi, shunaqa tarzda ko'rsatgan. Bu yo'l bilan bog'lashdi, shunaqa tarzda ko'rsatib ketgan. Shunchaki. Ishlash prinsipi shunaqa. Lekin biz hozir boshqa yo'l bilan ketamiz. Boshqa yo'l bilan ketamizda endi nima qilamiz? Mana uni o'chiray. Mana uni parametr qilib beraylik. Parametr nima bu? Parametr. Parametr dedim-da.
parametre nedir özü bu? Partial. Onun için protected bir an diye yine. Plan, date, time tanıdı. Ve title da özünü ne diye yaptı? Public polish gereği diye yaptı. Karayla, public polish gereği. Ha? Parametre polish için. Bana. Benim için şimdi ana kabuk gitti. Hop. Başka taraftan glans. Build. Mana. Plan'da bassam, mana betti chiqyapti. Biz masalan tekshiryapti. Ha, meni bas degan button mana ishlayapti. Ko'rdinglarmi? Biziki nima edi? Biziki ana komponent chiqishiydi o'zi. Ana komponent chiqishiydi. Shu komponentni hech chiqarmadik hali. Plan'da o'zi ekan. Indeks ichida plan ishlataylik mana uniga. Ha? Komponent qani? Plan. Mana. Survey prompt o'chirdim da biz o'zimiz ana komponentni olyapman. X bosib yuboribman. Plan degan komponentni ishlatyapti shu yerda tayyor. Ikkita parametrni berib WPF bilganlar menimcha qiynalmasa kerak unchalik. Logikasida teoriyasi shunaqa o'zim. Mana. O'sha survey prompt bunga almashdi xolos. Tushundinglar-a? O'sha yana bitta tashlayman desam yana bitta kontrolsi. What happened? Hop. Mana. Mana. Uchta bo'ldi. O'sha bizning komponentimiz. Mana. Hamma tushunda. Endi nima qilamiz? Hop, demak bitta button ham qo'ydik bura degan. Endi qaranglar. Bu yerda index page ichiga kelgan mana shu narsalarni ana qilib qo'yamiz. Qo'shib chiqaramiz. Planlarni for each bilan chiqaramiz. No API'dan kelgan ma'lumotlarni olibdi. API'dan kelgan ma'lumotlarni olib. Birinchi ana qish qilaylik. Bitta servis yozamiz. To'g'rirog'i servis emas, birinchi proyektimiz ishga tushiraylik. Bo'ladimi? Developer PowerShell'da bitta ikki xil holati bor deb aytdi. Proyekt ishga tushirasizlar, shu yerda birdaniga run qilgan paytda ikkita proyekt ishga tushiradigan xizmatini yoqib qo'ysanglar bo'ladi. Ya'ni mana project solution ichida anaqa bor. Mana joyda set startup projects degan narsa bordi. Shu joyda mana multiple startup projects degani bor. API'ni birinchiga qo'yib, buni ham start, buni ham start berib qo'ysak, ikkitani run qilib yuboradi-da. Tushundinglarmi? İkitan ran qovaradi. İkitan ran qovaradi da. Shu yerda hozir men nimadir gapirding xonami? Yo, men gapirganim yo'q. Hop. Shunaqa ran qilib ishlatsak ham bo'ladi. Ya'ni API ham ishga tushish kerak-ku, API'dan foydalanayotgan paytimiz nariga servis ishlash kerak bo'ladi-da. Buni qilmayman-da, bu tarafdan prosta ana tixiy rejimda ishga tushirib yuboraman kestrel bilan. .net watch ran qilib-chi. Mana bu yerda ls api ichida turibman ekan o'zi как раз .net watch run deb turib real time dana qilib qo'ydim ishga tushirib qo'ydim. Xo'p, mana hozir ishga tushadi API'miz ham terminalda o'zi bilan bo'ldi. Ishga tushdi, swaggerimiz turibdi mana. Bu ishlayapti. X bosib chiqsam ham ishlayapti. Mana. Localhost 5001 bilan ishlayapti ekan. Localhost 5001 desam mana ishlab turibdi. Ko'rgan bo'lsanglar. Endi qaranglar. Mana unisini bu base adres ko'chiramiz. Ya'ni qaranglar. Endi bu yerda birinchi o'sha API'dan foydalanadigan bitta tayyor servis qilib olaylik. Servis qanaqa bo'ladi? Xuddi o'sha ASP da qilgandek bitta servis qo'yamiz. Add new folder. Nima bo'ladi bu yerda?
Şimdi nima bo'layapti? Ana qadar new folder servis. Mana servis ochdimda va uni servis ichida ana u narsani yozaman. Naryodagi servisga o'xshatib klasslar bu tarafta ham alohida class library bo'lsa ham bo'ladi. Endi shu yerda yozasizlar. Bunga birinchi bitta interface ichida yoki bizdan bitta tayyor class qo'ysak bo'ladi-da. Buna qilib yurmasdi. Shunchaki bitta class qo'ysak bo'ladi. Ana implement qilib buna qilib yurmayman. Kelib bitta class qo'shib olamiz. Lekin buni ham mayli kelinglar. I plan service. Opsiya ochib o'raylik chalg'imasdan. Va bu nima edi? Interface. Interface'da mana undan shuni chopamiz hozir. Servisimizni olamiz. I to do list servis ichida masalan chopamiz, I plan servisga qo'yamiz va to do list servis ichida masalan qani mana task planni shunday olamiz. Shunday olamiz, chopamiz, buni yopamiz va bu yerda plan servis o'zini ham ochamiz. Plan servis ochdim. Mana. Bo'ldi. Endi bu yerda nima ketyapti? Sal boshqacharoq qanaqa yoziladi? Bilasizlar? Tanasi database bilan ishlangan payt ekan, bu yerda API bilan ishlab qo'yamiz, tayyor. Mana. Task plan degan narsa. Bizda model bormi-da planni? Qanaqa foydalandi hozir? Plan degan modelimizdan foydalanibdi. Ana web page ichidan foydalanibdi. Plan render. Ha, mana undan foydalanibdi. Buni o'chiramiz hozir endi. Boshqa yo'ldan ketadigan bo'ldik. Buni o'chiramiz. Delete. Okay. I plan service ichida collection generic taskni chaqiramiz, three tasks va plan degan table degan bitta model ochamiz bu yerda. Bitta web ichida bitta model ochamiz, API ichidagi modelni olib qo'yaramiz. Copy yopamiz va buni ichidagi modelga tashlaymiz. Qani paste plan va alt enter. Buni общий bitta naqa qilsagan bo'lardik, lekin tanasini boshqacha qilardik. Xo'p, bo'ldi. Endi create plan. Mana bu yerda ishlatishingiz kerak endi. Pages to do list pages ichida nima ishlatyapti tushunmadim. Plan API models ishlatyapti-ku. Yo, ana namespace'ni ko'chirganingizda o'sha bilan o'tib qoldi-da, namespace. Ha, namespace bilan o'tdi. Nima qilamiz hozir? Web API. Web plan o'zgartiras. Plan o'zgartiras, plan modelis. Plan, plan modelmi? To'g'ri. Ha, o'shan. Biz qani plan modelimiz? Model ichida bora uzr, web namespace boshqacha qoldi. Mana bu narsalar chopilgan, mana shu kerak emas. Narsa ham kerak emas bo'lgan. Mana. Mana bu yerda endi alt enter web models ichidan chaqirib olamiz. Bu yerdachi hozir through qo'yib turaylik. Through new implementation anaqasi bor. Not implementation sal. Mayli, qilamiz hozir. Return. Create ham yozamizmi ya? Hozir kelinglar, mana shu create ni qilib turamiz. Главныйlarni olaylik. Get plans ishlataylik. Mana uni errordan commentga olib turaylik. Plan servis ichida. Yoki yuklanmadi, yig'lab oladi-yu bu. I plan service.
Bunu ne konsegen bu arada? Ana. Karayla bitti. Get plans degen narsanı kanakçı tutanız. Get plans degen narsanı. Bana. Planla olayla birinci. Şimdi kanakçılayımız API bile. Maşına ediyelim yenge. Birinci nümen o şey buladı. HTTP client var o. Uşanla faydalan şey buladı. Implement interface. Wow. Başka çöre oku vardı mı hazırı? Ya 2 metre çüştü. HD error basınca öyle. Benimce plane nereye da doğru kimi? Yok yok, bana o. Bana içi de. Web model içine. Doğrulab beylik. Plane servis. Bak, get plane istinme kılığınız. Yeni karayla da. Denar sıkılışınız geri. Bir de klas sözünü hem inject kısayı boladı. Bilasları DI arkalı. Aqlamiz hozir HTTP client bor, frontend bilan client bilan ishlash uchun HTTP bilan ishlash uchun class bor bilasizlar. Private read only HTTP client deymizda. Ana. HTTP client deymiz va bu yerda bitta sitor interface shart emas, shunchaki HTTP client o'zi bilan ketadi-da. HTTP clients. Mana. Bo'ldi. Endi buni ichida mana bu get plans ichida HTTP client HTTP client get tochka get, ya'ni get so'rov yuboramiz, to'g'rimi? Get instance qilamiz. Ana o'rnisini olganim. Nima edi? Hammasini olganimda get metod bilan qilingan. Endi qaranglar-da, bitta narsa bor bu yerda. Get metod bilan qilingani bilan hop get essence jo'natib qilsak bo'ladi oddiy holatda-da. Get o'sha essence yana read string qilib bir to'r qator kod bo'lar-da bilsanglar. HTTP response message bilan qaytardi. Shuni boshqacha funksiya bor-da, prosta bu extension metodda bu yerda yo'q. Adashmasam get from json async degan bitta metod bor. Alt enter bossam chiqadi mana. System.net HTTP json ichida ekan. Mana ochdimda, ya'ni bu yerda primo o'sha URLga jo'natib va qanaqadir anaqaga yechib oladi bu tayyor. Nima edi bizga plan yechib olish kerak. Mana plan yechib olish kerak, to'g'rimi? To'plam. Plan to'plamiga yechib olish kerak. Alt enter. Yo'q. Endi bu yerda URL beramiz. O'sha API beramiz va bu yerda nima qaytadi? Shunda plan e plans degan narsa qaytadi bizga. Mana va await ishlatildi. Bilmadim, ko'p odam bilmasligi mumkin. O'sha primo API ga zapros jo'natib, shunga konvertatsiya qiladi. JSON convert deserialize qilib yurmaysiz. I undan keyin return plans o'zi primo mashinaga haydasak bo'lardi hozir. Ja, aql yurmasdan. Mana return plans ko'rdinglar, olimlar qaytarib yuboryapti. Endi qaranglar, bu yerda nima ishlataman? O'sha anoni API ni topishim kerak. Nima edi? HTTP localhost 5001. Assalomu alaykum Muhammad Karim. Alaykum assalom. 5001. Ana bu yerda get plans ko'ramiz, execute. URL ni olamiz. HTTP da URL ni olamiz. Mana, ko'rdinglarmi? Shuni oldim. Nima bo'ladi endi? Qo'ydim. Mana. Qo'ydim-da. O'sha API dan ma'lumotlarni oladi hozir bu yerda. API dan ma'lumotlar oladi. Keyinchi bitta narsa bor. Hozir hamma API-ga, hammasini API-lar boshqacha bo'ladi-da, mana shunaqa qilib joylashadi-da. Hamma metodga, ya'ni hozir kichkina proyekt bo'lgani uchun shunchaki turibdi bu. Agar kattaroq bir rasa katta proyekt bo'ladigan bo'lsa, bu API bor, bir masalan, kerak bo'lsa 1000 ta API bo'ladi-da, 500 ta API bo'ladi. O'sha API-lardan foydalanib chiqishadi-da. Hammasida localhost 5011, masalan 5001, masalan.
yoki boshqa domenda bo'ladi. Endi qaraylik, qanaqadir nima bo'lgan paytda domen o'zgarishi degan narsa bor-da. Proyektni bitta joyga shunday ko'chirsangiz, shunday ma'no narsa o'zgaradi-da, 500 tani o'zgartirib chiqasiz. Shuning uchun ma'noni bitta qilib olish kerak-da, ya'ni o'zgarmaydigan joyi mana shu bo'ladi doim. Tushundinglarmi? API dan keyingi narsasi bo'ladi. Domen o'zgarishi mumkin. Shuning uchun mana shu narsani base address deydi. Base address deydi, clientda anaqasida bor bu narsa. Ya'ni mana client HTTP client to'chka base adressi bersa bo'ladi. New URL qilib bersa bo'ladi. URI qilib. Mana ko'rdinglarmi? Shunaqa bersa bo'ladi. Lekin bu faqat mana shu uchun bo'lib qoldi. Shuni mana bu yerda DI qilib ishlatganimiz uchun HTTP client clientni o'zini DI qilib ishlatganimiz uchun buni anaqa qilishimiz kerak bo'ladi. Anondan o'tkazib qo'yishimiz kerak. Ro'yxatdan o'tkazishimiz kerak. Startup CSS-da bu yerda custom service ichida service.add client client qilib qo'shamiz bu yerda. Tushundinglarmi? Add client qo'shamizda endi ikkita o'sha nimamiz iPlane service bilan iPlane service bilan plane service qo'shdim. Mana shunday qo'shib qo'yamiz. Endi qaranglar. Shu joyda parametr qilib berib ketsak bo'ladi. Client ana qisqartiribchi. Mana shu yerda mana base address qilib turib, ana uni berib qo'ysak bo'ladi. Nimaydi? Ha, mana new URI qilib, URI ni o'zi beramiz. Mana base address ketdi. Endi bu yerda nima bo'ladi? Bu yerda ishlatib qo'yaramiz. Bu yerda ishlasa ishlatmay qo'yaramiz. Bo'ldi. Mana u narsa qoladi avtomat. O'sha nariyodan yechib oladi. Tushundinglarmi? Shu narsa bo'ladi. Endi hop, endi nima qilamiz? Servisimiz tayyor deylik. Hozircha servis tayyorda. Endi mana uni komponentimiz ichida plan degan komponentimiz ichida ana qilib 3-chi yo'lni ko'rishimiz kerak edi. Ana C# kod bilan nima kodni? HTML kodlar bor. Ikkovini aralashtirib bitta joyda ko'rishimiz kerak edi. Birinchi kod degan atribut bilan ko'rdik. Keyin ikkinchisi o'sha .razor.cs qilib ko'rdik-da. Endi uchinchisi mana bu yerda plan qarab turinglar. Plan base degan bitta CSS fayl ochasizlar. Mana avtomat plan bor va plan base bor. Tushundinglarmi? Bu plan deganim component view degan nimadan inherit qilib ishlaydi? Plan. Bu component base, ya'ni component klassdan inherit qilib ishlaydi. Qaranglar, component base deymiz. O'sha component klassdan anaqani olib ishlaydi. Avtomat to'g'rilab oladi-da, mana component base tushyapti, ko'ryapsizlar. Base deb turib component deyapti, planni component deyapti, primoy. Bu yerda nariga planni topib oladi avtomat shu joyda. Endi qaranglar, bu undan foydalanishligimiz uchun plan ichiga kiramiz-da, tepada inherit degan anaqa bilan ishlatamiz. Inherits nima edi? Inherits primoy ana plan base mana. Shundan inherit qilsak, mana date time larda hozir tanib oladi avtomat o'zidan o'zi. Qanaqa qilamiz hozir? Demak, nima edi? Parametr protected deyman. Sababi anaqa qilyapti-yu? Inherit qilyapti. Protected title get set parametr protected string desktop nima edi? Plain base bo'lsa-chi, o'zi anaqa qilsak bo'lar. Bu yerda avtomat bitta anaqaga olsak bo'lardi. Parametr sifatida kelgan ma'lumotni-chi, anaqa olsak bo'lar. Protected deymiz-da, hozir protected bitta plain tipidagi plain deb olaveramiz. Mana. Oldi, mana shuni qo'yib qo'yaramiz. Plainni qo'yib qo'ydim. Public bo'lish kerak deyapti bu. Hop, mana planni qo'ydik. O'sha plandan foydalansak bo'ladi bu yerda. Nima edi? Mana bu yerda plan mana plan tochka deb berib qo'yaramiz, to'g'rimi? Planda nimasi bor edi? Title. Yo'q, nima edi? Plan tochka plan bo'lib qoldi. Inherits qildik plan base va bu yerda plan
Get set. Bunun içi de aftermath ana narsasını o'rishimiz kerak edi. Plan. Tochka. Plan. O'zgaruvchi nomini o'zgartiraylik-chi. Qani. Plan. Kichkina deb yozaylik bo'lsa. Lekin katta bo'lar edi. Ana qanik. Parametrik katta bo'lsa. Plan OB deylik. Plan OB deylik. Shuni topib ketar balki. Plan OB tochka. Yo'q, undan emas aka. To'xtanglar. Plan web pages. Pages degi plan bo'libdimi bu? Pages deb plan hali ham o'chib ketmabdi, yaramas. To'xtanglar. Pages deb plan bo'libdi bu. Ne turibdi plan razor. Ha, bu mas komponent deb chiqibdi-da, yaramas. Narik class bo'lish kerak edi bu. Ha, o'shani nimaga o'zgartirib qo'ying? Plan da berakanda. Lekin namespace'ni ham qo'shib qo'ying. To do list web tochka models deb qo'shitki plan nom. To do list models. Plan model istiripti onu parametre. Oddiy model nima? Ha, yo'q, mana parametrda pastada plan turibdi, o'shanga nima qo'shib qo'ying, namespace'ni qo'shib qo'ying deb mashina. To do list tochka web tochka models. Plan. Yo'q. Planni birlashtirib qo'ying nuqta bilan. Bo'ldi, endi mayda plan. Tochka title. Keyin plan tochka nima edi? Date time. Qo'ydik. Mana endi bu yerda anaqa narsa bor. Har bitta component base-ga inherit qilingan sinfni ichida initializatsiya qilingan anaqasi bor. Ya'ni o'sha view o'sha komponent ishga tushayotganda degan ana ularda ham bo'lardi-yu WPF-da boshqasida. Initialize async degani bor. Asinxron qilaveramiz. Mana shunaqa bo'lgan paytda nima bo'lsa mana u plane-ga nariga nimalarni olish kerak. Nima desam bo'ladi? Plane shunchaki o'zi planeligicha qolishi kerak o'zi aslida. Shu holatida-da. Mana endi shu narsa turadi xolos, bo'ldi, vso. Bu komponent yopildi o'zi aslida. Nimasi bilan? Ha, vso, yopildi mana shu narsa. Endi buni qanaqa qilamiz? Yopdi-da. Endi mana bu narsaniga qilamiz. Index o'zinigini qilamiz, xolos. Index base ko'ramiz, xolos. Index base-iki o'sha endi to'liq biz yozadigan narsa bo'ladi. Nima bo'ladi bu yerda? Index base deymiz. Aynan CSS-da. Bu yerda component base'dan buni ham o'sha index base'da CSS kodini yozyapmiz hozir. Index CSS kodi yo'q ekan, yaxshi o'chirib tashlayapmiz. Index base ichida, demak, component base va bu yerda bitta sitor yo'q, anaqa. Bunda parametr yo'q. Xo'p, bitta anaqa qilamiz. Protected deylik-da. Protected olaylik. Initializatsiya qilaylik chiqani override initialize async mana bu yerda nima qilamiz? Mana bu yerda anovi index page ishga tushgan paytda haligi servisimiz bor-da, API bilan ishladik. O'sha servisdan get oldi chaqirishimiz kerak. Tushundinglar? Endi bunda qaranglar, index base degan klassimizda component base ga o'xshagan klassdan component base dan inherit qilingan sinflar ichida DI ishlamaydi. DI to'g'risi sal boshqacharoq ishlaydi. Dependency injection bor. Shu narsani ishlash prinsipi sal boshqacharoq bo'ladi. Proyektimiz bunga olib keldi. Ya'ni nima bo'ladi? Inject degan injection qilish, to'g'rimi? Inject degan tag bor, attribut bor, mana shu bilan inject qilamiz. Ya'ni public public nima edi? I plan service
I plan service. Plan service. Mana. Inject qildi mana. Ko'rganmisizlar? Hop, endi mana bu yerda nima qilamiz? Plan service točka get all get plans va buning ichida get plans dan qaytar ekan hammasi var plans teng await va bu yerda async mana ko'rdinglarmi qayt plans bu yerga yana naq qilamiz bitta bitta to'liq katta o'zgarish olamiz publicda protect qilaylik buni protector deymizda qarab turinglar plans ya'ni plan to'plami va plan to'plamida plans bo'ladi plans deymizda va bu narsani mana bunga tenglab qo'yamiz o'sha plans ga tenglab qo'yamiz sababi mana bu komponent ichidan mana plans olib olishligimiz uchun da tushundinglarmi yana plan web pages ko'p bo'ldi yana qani vo bir xil qilib qo'ygan ekanmiz endi to-do list точка web точка model точка mana va get plansimiz bizdan to'plam qaytarardik-a buni nima qilamiz общий mana qavsga olib точка to array qilib qo'ya mana array ga avval shunda bo'ldimi mana uni anaqa qilsak ham bo'lardi nima qaytarardi oddiy list qilib qo'ysak ham bo'laverardi demak bunga olib qo'ydi ya'ni qaranglar index base'imiz ishlashiga instalizatsiya bo'lishiga komponentlar mana shunga zapros ketyapti va kelgan arrayga olib plansga tenglab qo'yyapti o'zgaruvchiga buni protected qildim mana uni ichida ishlashligi uchun shunchaki qilib yubordim ну bunga keladida endi index raiser ichida nima qilaman o'sha plansni olib olsam bo'ladi bemalol mana bu narsani shunday olamiz o'chiramiz shu joyini bu yerda for each ishlatamiz mana ana sabachka bilan for ichda var plan in plans chiqishi kerak bu yerda plans plans chiqmadi qani plans chiqishi kerak endi chaqirmabman chaqirmabman inherit inject emas inherit qilamiz nimani index base qilsam endi plans mana yana bitta yozib olay chiqdi mana buni ochamiz ochgandan keyin bu yerda ishlatsak bo'ladi nima edi o'sha bizni komponentimiz bor edi tayyor plan degan mana bu yerga title plan komponentmi bir narsa deb qo'ymabmiz titlega ochamiz figurali qavsni ichida yoki shunchaki yozsak ham bo'ladi plan точка desam yo'q mana uni bilan yozamiz ekan plan точка nima edi chiqish qiyin bo'lyapti titlemi ha mana chiqdi date undan keyingisi date timemidi plan точка date plan точка date time mana shunaqa qilsak bo'ldi menimcha shunaqa qilib hammasini oladida to'g'rimi shunaqa qilib oladi index base'da planlar ro'yxati deb qo'ydikda assalomu alaykum deb qo'ydim siz bo'ldi demak ishga tushirib ko'ramizda qani qayerda xatolar yuz berdi ekan reloading qilsam hop bitta boshdan ishga tushirib yuboramiz undan bitta build qilib ko'ringchi xato kamchilik qilmadimikan o'z build bilan yozib oldim qani hop hmm.
Bizde hata var. Ve o şey hatanı top yaptı hazır. Baş. As. Evaluating ya. Plans null kill yaptı. Plans null kill yaptı. Ha, mana plansimiz null kill yaptı. Ko'ryapsizlar? Demek qana qadirchi? Menimcha ortada qotish bo'lyapti. Nima deydi? API'dan kelguncha mana bu narsani chiqarib yubormoqchi bo'lyapti-da, tushundinglarmi? Menimcha. Hozir tekshirib ko'ramiz mashina. Agar demek plansimiz null bo'lsa, is null bo'lsa, null kelsa, null bo'lsa, nima qilsin? Null bo'lmasa shuni qilsin. Is not null. Aks holda anaqa deymiz. Bitta hash 4 bilan anaqa chiqaraylik. Loading deylik. Loading bo'lyapti. Deymiz, endi bu yerga har xil komponentlar qo'ysa bo'ladi. Ash aylanib turadi, yuklashdi. Ishga tushirib ko'raman. Syntax xatoimiz yo'q. Internal server. Title plan'de title degan anaqasi yo'q deyapti. Object type. Web pages deyapti. Web pages nima qiladi? Nechinchi qator? Mana uni ham o'shini olib chekiliga. Model kan. Ya o'zi plan nimani chaqiradi o'zi komponentni? O'shanda kichkina title qilib qo'yjana. Ha. Men bora uzr, mashina yetibdi. Demek yani pages de plan içinde pages de oval yaptı bunda. Şimdi demek ki title yok mu? Title nasıl? Bu şuna plan razor içinde. Ya kanakasını uçur var bizi bu ne? Plan base'ini uçur var değil mi? Bora ki. Ha title plan eken de bitti. Şimdiki plan eken. Plan da uzun bir uğraş gereği tamam. Aha, plan da özünü bir varışımız gerekiyor. Yani. Plan değil, plan ne? Bu ise avtomat olardık yalnız. Hani index içi de plan değil. Plan de verip koysam avtomat hiç olarken de özü doğru mu? Şuna kılıçlığı gerekiyor. Ve bir yerde ya hiç olmaydı ki. Plain toçki title, plain toçki anakalı bir şey değil. Yo plain degen anakası var. Eh bu ne yapayım ki? Anakalı aldı. Bırakı koyup bize plain base. Mesela şunu başka çöre okuluşumuz gereği şekilde. Plain küçük ne pek bire. Küçük ne pek alanımızda ve ana. Ne miydi? Öz hiç olmaydı ki ama. Title'da özün içi olmaydı bu. Anonim özün içi olmaydı yaptı. Pages'de. Mali. Anak böylece. Aa. Hop. Demek. Ekranımıza gelin bu mesela. Public. Ne şey de ozu title'larda ilan kopuyorum. Hazır çelik ya. Parameter. Day time. Day time. Şu dakika. Hop koyduk. ID'ler bile olaylı. ID'si parametr. Lekin yechib olishlik kerak edi. Qaydalar ko'rganman. O'sha yechib oladigan narsasi bor edi. Chunki bu yerda ish ko'payib ketib qoladi-da unaqasi. Endi главный narsalarni qilishimiz kerak edi xolos.
string description bo'ldi. Qani plan ichida endi date time. The plan masini plan da ochiladi. Date time da o'zi. Bitta title. Index base. Index base demek. Plan mas title. Plan точка title. Demek date time ga. Date plan точка date time. Doğru mu? Hı-hı. Nakin description. Description thing. Plan точка this description. ID'de başka bir koyuyoruz. ID plan точка IT plan точка ID dedik mi? Plan servis. Mana o planchi boshqacha olyapti adashmasam. To'g'ri olyaptimi? To'g'ri oldi buni. Bu plan to the list web pages. Shunday to'g'ri. Plan base to'g'ri oldi, to'g'ri oldi. Public. To'g'ri. Tekshirib ko'raylik-chi. Ah, çıktı. Ana. Finally it pass. Finally. Şimdi mesela ikideyken database'e bağlanırdı da. Şimdi demek bunu çıkan bası endi anavlar için editleri kanaka boladı. Bir gibi de komponent koşsa boladı. Mesela mesela planımızı, komponentimizi mesela oyun tarafıge kanakadır mesela ayteli grow div ali, div kıldım da ve şu yerge tanak kılamız. Klas veramız da özüge mesela button bitta button group masalan buttonni groupdan bersam va buni joylashuviga float right berdim. O'ng tarafga joylashadi va bu yerga ikkita naq qilamiz. Button qilamiz. Buni nima bo'ladi? Href href teng reshotka qilib turaveraylik hozirchalik. I klassiga o'sha button bilan bir xil qilamiz. Button primary. Okay. Bunaqa button emasda, kelinglar buni oddiy ikonka qilamiz. Ya'ni nima qilmoqchi edim hozir? Button primary. Ana chiqyapsiz. Button primary deb turib, bu yerda nima? Tahrirlash. Tahrirlash i orqasidan o'chirish degan narsa. Har birta komponentda shu narsa chiqsin degan narsani kiritayapman prosta. Ishga tushursam aslında anon bilan ishga tushiray. Prosta. Bez debug ishga tushursam har safar refresh qilib yurmayman. Refresh qilib qo'ysam ishlayveradi. Demak, nima bo'lyapti? Ana. Ana qaranglar. Ikkitadan hammasi shu button chiqyapti. Bitta bossam tepada reshotkaga degan routeka o'g'irib yubordi-da. Joyini nima qilsak bo'ladi? Shu yerda anaqa qo'ysak bo'ladi. Orasiga. Hop, margin m 2 qanaqadirda m 2 deb qo'ysam ko'rdinglar margin right 2 qilsam ya'ni birinchisini 2 o'ng tarafidan right margin 2 suriladi-da ikkalasining orasi ochiladi ana ko'rdinglar hop demak ha yo endi bu bunaqa button qilish kerak emas-da bunga ana oi dedimi oi dedi-da oi chiziqcha masalan tahrirlashga o'sha no pencil deb qo'yaylik OI pencil. Nomi ki? Edit. OI. Ana OI.
Pencil bo'lish kerak edi. Ana na chunki nari tarafda ishlatdi, chap tarafda menyuda. Hop, mana unisiga OI trash deyli. Trash bo'lish kerak. Bottom up. Past trash. OI trash. OI. Shu bo'yicha ishlatib ko'ramiz. Eh, o'zi ram bo'lgan. Mana. Ana, ko'rdinglarmi? Ikonka bilan chiqdi. İyi, mana u yozuvlar kerak emas ekan bizga. Kimligimiz bildirib qo'yadi mana bu. Ana endi sal o'xshadi u futbolda. Arjin 4 bersiz, menimcha yaxshi bo'lib ketadi. Arjin 3 andi, 4 sal oshib ketadi orasi. Orasi oshib ketib qolishi. Ana, bo'larkan-a? Ash narsa bo'ladi-da endi. Endi qaranglar, bosganda, ya'ni uni rishotkaga o'g'irib olyapti-yu. Endi nima bo'ladi? Masalan, logikasi shunaqa bo'ladiki, mana hozir mana craft shunaqa narsa qilamiz. Drop, edit nima edi? Edit plan-da. Edit plan-ga o'g'irib var va mana uni nima plan bor bu yerda? Remove delete plan. Delete plan-ga o'g'irib var dedi. E, xo'sh. Bo'ldi-da. Endi bu yerda bitta bosganimizda o'sha route-ga o'voradi-da. Hozir masalan, ana API-dan kelyapti. Buni bosadigan bo'lsam, mana edit plan-ga ketdi-da, lekin edit plan topilmaganimcha sorry deyapti. Ana joyda yozib qo'ygan option-ga. Layout-da. Va delete-ga bossam, delete plan ketdi deyapti. Ularga bitta komponent qilish kerak. Mana pages-ga o'tasiz-da, nima bo'ladi? Edit plan degan bitta component class qo'shib yubordim. Bitta add i orqasidan reserve component edit edit plan točka reserve. Mana edit plan bo'ldi-da. Bu yerda o'sha mana unisini mayli C sharp kod pastda turib tursa, bu yerda nima bo'ladi? Input qanaqadir endi edit plan-ga nimadir otib olasizlar, edit plan ochildi, tahrirlaydigan va remove plan ham ochiladi bitta mana bu yerda. Add endi bu bo'yicha ja kirmaganimiz sababi u bo'yicha bitta realni bitta proyektni olib qo'yib ko'ramiz. Keyingi safar hozir 0 dan bir aylantirib ko'ryapmiz nimaligini ko'r. Reload. Mana jonli efir editga kirsam. Edit berib qo'ymadi-ku bu yerda page'da. Masalan remove plan nima edi? Page drop remove plan. Bo'ldi. Delete masmi? Delete da. Ani nima edi? O'shani delete bersiz menimcha remove plan ham ishlarsa kerak. Hola, to'xtab turgan hozir class komponentida plan. Edit delete ekan. Demek, mana uni edit delete plan bere va edit planda page edit plan bo'ldi. Tekshirsak, endi yerga o'sha narsasini otib yuborish kerak-da. Bossak edit plan chiqyapti mana. Ko'rdinglarmi? Orqaga mana global turibdi tepa. Mana komponent almashyapti xolos. Delete bossam remove plan chiqyapti. Mana. Buni bossam tezligi yaxshi. Bitta bossam. Endi bitta nima bo'ladi? Aynan bitta narsa bo'lish kerakki, bitta bosganingizda mana u ID'si bor-ku, to'g'rimi? O'sha ID'dagini o'chirib olish kerak-da. Mana hozir mana o'chirildi deb turib, narigi page-ga otib yuborish kerak bo'ladi. Narigi page-ga otib yuborish kerak bo'ladi. Bitta bosganda. O'chib ketdi deydi-yu, to'g'rimi? Bu yerga otish uchun nima qiladi? Birinchi mana mana joyda o'chirish uchun mana uni narsa kiritiladi. Plan base qani? Plan ichida masalan mana bu mashinga harfga olaylik edit plan va bu bosilganda
edit planga o'tarkanda uyergan o'narsani otib olishimiz kerak-da. Ma'lumot. Nima turibdi-yu tepada adashmasam plain base turibdimi? O'shaning ichida nimani berib olsak bo'lsa kerak menimcha. ID'sini. Ha, ID'sini olsak bo'ladi. Mana edit planga, hop, uni berib olishimiz uchun edit plan degan komponentni anaqasi bo'lishi kerak. Base anaqasi bo'lishi kerakmi? Bundan kutib olishlik kerak bo'ladi. Xo'sh, hozir ana qilaylik, o'chirishni prosta. O'chirish qanaqa bo'ladi? O'chirishga boshqacha ideya qilsa bo'ladi. Mana planda bu yerga on click qo'ysa bo'larmi-ki? Ana on click degan narsa qo'ysa bo'lar ekan. Ya'ni delete plan on click dedim-da. Edit bu. Men edit deb-da bunga. Yo'q, buni chi. Hozir edit ikki sar ko'payib ketib qoladi, vaqt yetmay qolar ekan. Mana delete kini bosaylik. Ideyasi qiyin emas. Delete. Delete plan on click dedim-da va plan razor ichida, plan base ichida bu yerga yozsak bo'ladi endi. Protected void delete plan on click dedim-da. Va bu yerda anaqa yozsam bo'ladi. Mana bu yerda ana komponentni ham tanidim menimcha endi. O'chir degan joyda mashadi degini o'chirib yuborish kerak bo'ladi-da. Uchun nima qilamiz? Ana narigini inject qiladi birinchi. Servisdan foydalanishimiz kerak-ku. Inject public iPlan service. iPlan servisdan ishlataman. Vaq. Plan base ichida iPlan service. Plan service. Shuni ishlataman-da. Demak, plan service точка delete plan va ID-siga ano ID deb beramiz-da. ID va await result deb qo'yamiz. Mana task bo'ladi-da. Demek result o'chdi. So, o'chdi-da shundan keyin. O'chgandan keyin tekshirib ko'ramiz-a bitta. Bu yerda adashmasam delete service deb yozmadiz. Buni ham to'g'ri aytasan aka. Sen doim to'g'ri aytasan. Lenseris delete ga nima qilamiz? Return await http client точка delete async. Delete async. Async. Delete from bormikin? Delete from json async bormikin tayyor. Voy yaramas, yo'q ekan. Delete from json async yo'q ekana. Mayli. ID jo'natib yuborishingiz kerak hozir bunga bo'ldi. Delete ga. Yo'q, anaqa qilib olish kerak-ku. Method. Ya uni olishingiz shart emas-ku, prosta ID'sini jo'natib yuborsangiz yetadi adashmasam. Bitta nima ochingda string format ochib turing. Ha. Ha, ashinga. Shuni ID'ni berib oling. Yo, ID deb berib oling. Plan delete plan. Ha? Shunaqamidi nimasi? Delete plan deb turib, masinga nima berilardi? Eh. Swagger. Swagger. Bitta. Delete plan i orqasidan bitta nimani qo'yamiz-da shu yerga ID. Desek, mashin bilan yo'q bo'lib ketish kerak-da. Bu bilan aniq qaytyapti. Response. Response qaytyapti-da. Delete. Response qaytdi. Response точка content точка read as string. Uni string qilib qaytarib oldik-da. Await. Var.
content. Content. Demek JSON convert. Demek JSON converts. Format varıp durup. Bunu deserialize kılamıza. Точке deserialize. Object kanakage plane'ge prosto. Plane olamız halas bunda. Content. Return. Return. O dedim. İyi benimce. Nimadir bo'lsa kerak, ha? Ana. Shunaqa bo'lib ishlab ketadi. Ishlash ishlamasa ma'nosini tushundinglar-ku. Shu narsa shu taktika ketadi deb aytdi. Reload. Bu yerda ish bo'ladi-da, nimadir. Delete plan. Delete plan. O'shdi. Ara. Xo'sh. Ana. Fa bu yerda tanasa qilib qo'yishimiz kerak-da. Hozir bosaman. O'chish mumkin, bu yerda almashmaydi-da. Buning uchun nima qilamiz? O'chgandachi qanaqa narsa bo'ladi? Mana remove bo'lgan paytda delete plane emas, shunday o'ziga qilaversin-da, ya'ni index o'ziga yana zapros ketadi-da. Index o'ziga yana qaytadan refresh bo'ladi. Tushundinglarmi? O'chib ketgani shunda bilinadi demoqchiman-da. To'g'rimi, Xonnamir? To'g'ri. Remove plan. Ha, ikkita bo'lib qoldi deyapti mana undan. Unda ham index turibdi-da page-da. Ana shuni nimaga olib qo'ying? Hozir page-ni ko'rsatyapsiz-da. Hop. O, nariyada href bor-ku, href-ga index so'zini beraman. Ha, href-ga o'ziga. Men bora. Biz anaqamiz, qani plan razorimiz. Mana mana shu joyda o'ziga sur deymiz. Mana uni ham o'ziga sur deymiz. Bu lekin editni o'ziga ketadi mana u. Edit plan'ga. Chunki boshqa forma chiqadi almashtirgan. Inputlar bo'ladi dedi. Boshqa forma chiqa. Yuklab olish kerak bo'lgan. Ana. Biladi-da. Demek biz nimani o'chiramiz? Blazor'da bir gap bordi. Delete qildim. Va bu anaqaga zapros ketish kerak edi, chunki. Ne u bosilganda o'zini chaqirib olyapmiz hozir. To'g'ri, xatolik bo'ldi. Yo'q, o'zini chaqiryapmiz. Yoki bo'lmasa delete'ni ana indeksda chaqirish qo'yish kerak. Ana delete on click bor-ku, o'shani indeksga olib qo'yishingiz kerak shuni. Nariyada nimaga remove ga oldingiz-u? Remove base ga oldingizmi? Qaysinga oldingiz? Yo, bu yerda o'zi to'xtab tur. Bunda o'sha ID'dagi odam o'chishi kerak, keyin bu refresh qaytadan refresh qilaylik. Ha, ana o'chib ketdi. Prosta birinchi href qo'yib, keyin o'chirganda, biz birinchi o'chirib, keyin href qilish kerak. To'g'ri, redirect qilish kerak. O'chib ketdi. Ha, buni mana uni o'zidan ham redirect qilsa bo'lsa kerak menimcha. Shunaqa. Yaxshi, xullas o'chib ketdi, ha? Endi buni nimaga deploy qilish kerak edi-da? Yaramas. Migration qildikmi database-ni biz? Migration qildik. Xo'sh, endi mana database-imizni mana unga olishimiz kerak. Qarab turinglar, bitta serverga deploy qilaylik. Birinchichi mana Netlify-ga deploy qilib ko'ramiz buni. Netlify-da bo'ladi, o'zi frontend projectlar hammasi Netlify-da bo'ladi. Uni deploy qilish uchun qanaqadir backend server saytda bir balolar bo'lardi, bunda hech narsa shart emas. Shunchaki deploy qilib yuborsa bo'laveradi. Lekin hozir API-imiz ishlamay qoladi. Sababi nimaga? Chunki API bilan aloqa chatoq bo'lib qoladi, bog'lanib ma'lumotni ola olmay qoladi. Chunki upsettingda ma'lumotlar boshqacha qaratilgan. Upsetting deyman. Ana servisimizda API almashgan, ular shunaqa. Birinchi mana backendimiz o'zini deploy qilib ko'raylik, undan ko'ra nimaga? Heroku emas, bitta menda server bor, Windows server borda. Mana Windows server ochaman. U ham oddiy kompyuter MSSK bilan ochdim.
Oddiy kompyuter bo'ladi, prosta server bo'ladi, boshqa. Serverga sozlangan bo'ladi. Hali o'rnatib qo'ydim Microsoft SQL Server Management Studio'larni ham. O'zini. Mana kompyuter ko'rinyaptimi sizlarga? Hozir remote ishlayaptimi ya? Shunaqa. Mana 195 158 4215 IP adresi. Parol logini bor, baribir. Bu yerda mana Postgres ham bir narsa qo'yib oldim. Parol logini bor. MS SQL ochamiz. Ega bittikda projectlar deb ham qilganman. Vaq. SQL server. Şey, nas. Azure Data Studio o'rnatdi. Bizga Management Studio qani mana o'rnatdim hali. Sizlardan boshlashdan oldim. Mana ochib ko'ramiz-da. Serverni o'ziga ustanovka qilib qo'ydim-da. Chunki o'shini local hostiga bog'lab beramiz. Va bu o'zi server sozlangan globalligi, qanaqadir domenga integratsiya qilingan bu. Buni o'zini global IP'si bor. Mana shu IP bilan front endga berib qo'ysa bo'laveradi. Okay. Va chiqdi. Okay. Bu yerda qaranglar, yangi connection so'ramoqchi edik. Error message, error bor deyapti. Qaramas, qanaqadir error bor deyapti. Hop, server nomini aytyapti. Serverda local serverlar chota chiqmayapti-da. Qana qilamiz o'zi. Bu yerda profiler bo'lish kerak. Ko'p odam shu paytda anaqa muammo bo'ladi, ko'p odamda. SQL profilerdan tekshirib ko'ramiz o'zi. Server profiler 18. Shu yerda. Ha, shu yerda ana nimamizni tekshiramiz desam. Profilermi degan? O'zi, hozir. SQL server profiler. Ha, service deployment yo'q. Mana shuni degan. Server tools. Yo, bu emas. Mana uni o'zi profiler o'zi ekan adashmasam. Vaq, o'raqasi ichida emasmi-kin, ha? Bo'lmasa, Mamat Karim aka. Ha. Blazor'da naqaga Netlify-ga naqa qilaydi? Integratsiya. Keyin uni nimangizni backend-ingizni shunchaki Angular orqali yurgizib ko'ring. Uni ham to'g'ri aytasan. Aytaman, doim to'g'ri aytgansan, o'g'lim. Hop, bunga hozir server o'rnatish bo'lsa, express o'rnatishimiz kerak ekanda bo'lmasa. Hozir sinfga qilib qo'ydim buni. Sizlarni oldin bir qarab qo'ydim, bo'ldimi, bo'lmadimi-kun deb. Bunga anaqa qilamiz bo'lsa, endi Postgres bor edi. Mayli. Anaqa qilamiz hozir. Angular bilan buni uchiramiz globalligiga. Hop, anaqa bo'ladi. Nima qilamiz hozir? Proyektni ochaman-da. Hop, proyektimiz localhost 5001 de ekan. Ko'chiramiz. Buni yopamiz-da. CMD, Angular degan dastur bor bilsanglar, bu yerda masalan menda D degan Explorer os, mana D Y. Menda bitta project bor. Ideada Angular degan dastur bor o'zi. O'sha nima bilan ishlaydi? Asosan local nimalarda globalga olib chiqib berish uchun kerak bo'ladi. Shu yerda yozamiz Angular HTTP localhost HTTPS localhost 5001 ni globalni URLga olib ber desam anaqadan o'tkazyapti oldin. Sign up bo'l deyapti, chef deyapti. Hop, hozir. Ular ham shu narsani o'rga qo'yib oldi. Google bilan hozir Angular Authentication Connect Your Account.
Oğlan video videoda yozarken paytda g'irashira qilib qo'yaras. Ha, g'irashira. Yo, mayli. Bo'ldi, Safaint bo'ldi deyapti. Injerok bilan STPS qaytadan ishga tushursak, ha, ishlab ketdi. STPS URL'ni olamiz mana uni. Vaqtinchalik hosting qilib turdik Injerokda o'ziga. Mana kirsam, biz API'miz Swagger qo'yamiz oldiga. Mana chiqyapti. Mana chiqdi. Demek base URL'ni almashtiramiz xolos. Base URL'ni shuni olamiz-da. Ana bunga anaqa kelyapti biz. Zapros kelyapti. Base URL'ni almashtiramiz. Qaysindan? Mana bu servis, startup CSS-da back frontda. Mana uni almashtiramiz. Bo'ldi, control-c. Endi buni publish qilamiz. O'n tarafini bosamizda webni ishlatib ko'raylik oldim bitta. Bitta ishlatib ko'ramiz. Bitta ishlatib ko'raylik. Talking about the yon. Ana. Chiqdi. Xo'sh. Chiqdi. Endi publish qilamiz. To the list webda publish qilib folderga publish qilaylik. Folderga next publish papkasi ichiga. Endi bu turishidachi ana uni ichiga ham publish qilsa bo'laveradi endi. Nima edi? Windows server ichiga. Bo'ldi. Publish degan buttonni bitta bosaman. Ana publish qilyapti. Kerakli narsalarni tijoyga tashlab beradi. Mana hozir bitta Netlify kiraman. U anaqa bo'lguncha netlify.com ga kiramiz-da. Bitta bu yerda login qiling. Va bu yerda hoz saytga o'tamiz, saytlarga. Mana shunday tortib qo'ysa ishlab ketaveradi. Bo'ldi. Mana uni shunday URL'dagini ochamiz, control C. Mana proyektimiz publish bo'lgan joy o'zining ichida, ya'ni bin ichida, release ichida .NET 5 va publish. Va mana shu publish ichidagi mana shu fayllarini shunday tortib turib, bitta nimaga tashlab qo'yishim kerak-da. W root ham bor ekan-a. Publish da o'zini tashlab qo'yishchi. Publish da o'zini ziplab turibdi. Mana masalan publish da ziplaymiz. Compress da zip va mana publish da shunday olamiz-da. Yoki mana papkani o'zini ham olib ko'raylik-da, ishlab olishi mumkin. Qani? Chrome da oldim. Yo'q, papka tashlab olmaydi. Zip mana uni olamiz o'zini. Voh. Mana publish degan papka Chrome ga tortamiz-da. Voy, nima deyapti? Mana drag and drop bilan bit tashladim. Voh. Uploading publish it deyapti o'zimiz. Bo'ldi-da, domain setting kiramiz, o'sha deploy qilib bo'ldi. Mana domainga bir tuzukroq nomini yozib qo'y. Edit site name deb shuni kiramiz-da. Nima edi? To-do list 100. To-do list app di. Yoki yo, bu uje band deyap. To-do list app. Voy, mana deyap. To-do list 100 mana. To-do list chiziqcha to-do.net.uz mana to-do deb qo'ydim a. Bo'laveradi zato. Mayli. Shunday kiramiz. Kirsak topilmadi deyapti. Topilmadi deyapti. Nimadan deb o'ylaysizlar? Index topa olmadimi? Publish deyishganda publish deyishgan.
Şu da, tablet seçken. Şu neye kılalımız da? Masin özünü bloklama gelalımız da. Kampıra zip kılalımız da. İyi, hazır bu oşe tuzlu list web yürgüsü var mı iken bu? Ha, hazır. Bunu öçere delete kılıp pası da. General'da en pası da delete böyle değil mi? Delete. Project namını yazdım. Öçürdüm. Böyle de sites'te web root page'de hani sites gibi olası da. Hani. Nemosa. Publish it. Domain setting. .net us to do. Save kıldım. Odayım Şarman'da kımaygen. Oyey. Ne oldu? HTTPS. Ne de yaptı bu? Hazır Netlify oradan doğru. Ne bana yürgüzer oran mı ki? Yürgüzerdi. Üçte, bu şey, ara. Sen geçime değil mi ki? Bana o 3'te W root'ta özünü sorardı da. Şuna kıp görelim. Yok o yeri işleme yok o adaşmasın. Şuna kıp soru oldu ötken sefer. Bu narsa. Publish diye içine alışlık kere gidi. WebAssembly de doğru oldu da. Bana bak 3'te W root'ta özünü kıp görelim de. Nimadir bo'ladi hozir. Menimcha hozir bu aniq yurmasa kerak, chunki nimada Netlify'da hozir siz baribir Windows anaqani yurgizvoryapsiz-da, Windows application sifatida ishlab web serverda. Bor o'zida. O'zida bor narsasi. Hoz. Men buni ko'p deploy qildim bu narsani. Hozir bilib olamiz biz. WebAssembly'dan farqi ham shunda bo'lsa kerak balki. Arkadaş mesela WebAssembly ana kılıyorum mı ki? Ne deploy kılıyorum mı ki? İşte W root özünü aldım mı? Şimdi. Özüm kıldım mı şunu? Podcast bunu aldı mı ya? Publish it. Yaramaz. Hazır. Cevabımız Windows Server özü görmemiz az. Bir minit. Peki bu 3'te W root işlensem aslında. Ama onları... Şunu etip ben de. Adaş mesela WebAssembly'de index.html bir nasıl buluş gerek ediyor. Yok mu onda? Onda var, onda var. Ha, aslında çünkü benimce bu yani. Uğurup yetik yani. Onda var. Bunun içi de hop. Bu web server anaqa sepa işle yaptı kendi. Bunu Heroku'ya deploy kılalımız az bu mesela. Şu. Bunu Heroku'ya deploy kılalımız da. Front branch'a iyi iske görelim şunu. Karaptır. Publish'te özün anaqa olamız. Zip kılalımız da. Ana zip'te. No. Ne kımıyımız? Zip'e mi kımıyımız? Koçurama. Bunun içindeki file'larını koçurama. Olney. Control'sa. Publish içindeki papkalarda. Ve Windows server içi ekranımızda. Server'de is'te açama. Manager'de. Açıkken de site'lar deploy yapıp koyama. Bitti ikide. Bana admin'de uçup taşıyama. Şu yerde. Bitti. Ne var? Domain var. Şu domain'e tayyor ana kullanımız. Subdomain'li. Mesela admin'de uçke. Neydi? To-do list yapıyor. Şu yerde. Tudulis fizitski puti hali yok. Çünkü nimaga kiramiz? D'ga kiramizda. S'siga. S'ga kiramizda papka ochamiz. Nima edi? Tudulis degan bir mana qo'shdik. Fayllarimizni tashab qo'ydik va bu yerda va bu yerda uzlarga admin.zamineducation.uz
Ana biz domain, mashinga ulaymiz 80-inchi port o'zi anaqada turadi defaultda. Ya'ni boshqa port qilsak, zamin education masalan 70-70 bu port bilan kirar deydi. 80 bo'lsa default o'zi bo'ladi. Domenda o'zi HTTP bilan qilaveramiz. Fizitski putini ya'ni qaydan oladi? CD to do list ichidan olgan. Okay. Desam, ana to do listni ishga tushirdi. O'zi запустить knopkasi yonmayapti, остановить turdi xolos. Ishga tushib oldi bu. New admin точка zamin education uz kirib ko'ramiz hozir. Точка zamin education uz. Zaminni ham shunga nima qildingizmi deb qo'ydingizmi? Ha, shunga. Mana. Shunga deb qo'ydim. Tayyor. Hamma kirib ko'rsa bo'ladi hozir. 8 soat ishlaydi dasturimiz. Sekinroq load bo'lyapti o'sha nima bilan bo'lganligi uchun. Loading qaranglar. Biz loading qo'yuvdik-ku. Endi bo'layapti mana sekin. Ana enjiroq bo'lgan uchun. Loading, loading, loading. Sekinroq. Buni bossak bu ham o'chib ketadi. Plan. Mana. Xullas, bu anaqaga usuli yuklash. Hozir Heroku'ga ham chestni hal qilib tashlaymiz, brat ola. Kimdir ladish bo'lsam bilmasdi ham. Brat ola. O'rganib olasizlar. Hop. Demek Heroku'da açıp taşıyımızda oldun WebAssembly'de bir projekte nakli gene gelme. Bana başta açıp taşıyım ha. Açıp taşıyım ben de. Settings yıkıram ben. Maksimum tekin halatı 5'te ana kısa oladı. Deploy kısa oladı. Bu numada. Heroku'da. O Netlify numa. Katta halasını üyüdey. Ala uğradı. Ala gelince. Numada to do dot net us to do list. To do list yani hoş bir anlamda. List. Böyle create app yani app yarattım da ve bir yerde git ki ulaşım gereği de buna GitHub ki deploy koreli GitHub diye organ bir tam şey gereği bırak var. GitHub ki şimdi deploy koramız at source control git ve bir de özümüzün alış gereği accountumu aldı to do list. Bir yerde Blazor plus is plus web API private verip yoram ha ya public mal public ya biz URL'larımız yok açıda yok create and push ve mana pusham kabul ede hazır github.com gekiremizde github gekirip project repository'larını kuradigan bo'lsam bir yerde mana to the list uzu tushib oldi. Mana tushib oldi. Endi Heroku'dan gitga ulayman. Va bir yerde to do and to the end bosib enter bossam to the list chiqyapti. Shuni connect qildim. Va connect qilayotgan joyda after deploy ni yoqaman. Deploydan oldin bunga aniq ko'rsatib ber. Ana nima deydi? Через buildpack ishlardi-ku. Buildpack qo'shib qo'yamiz. Demak, resursdan berga o'tamiz find and add-onlarga o'tamiz da buildpackni har xil buildpacklar var GitHubda bilsanglar o'sha build qilib beradigan shu yerda bittasini tanlab olamiz eng yaxshisi ana Jinkoda adashmasam .net core deb poisk bersak mana bu yerda Jinkoda chiqish kerak adashmasam .net core buildpack .net .net desam Jang Cloud One'dan qani? Hanqirlar chiqdi. Ya o'zi nimaga GitHub'ga kirib turib, Jinkoda nima narsalar deb tashlang? Jinkoda. Ana. Jinkoda.net core buildpack, ana. Va shunda GitHub'dagi anaqasini olamiz, mana Jinkoda compilerini oldimda buildpackni. Bunga ko'rsatib qo'yaman, settings'ga o'tamizda. Sen buildpack orqali compile qilgan buni dedim. Save qildim. Qo'shib qo'ydi. Oxirida endi mana unga o'tamiz. Deploy qismimiz deploy qoladi oxirida. Bitta deploy bossam. Shunda deploy branch. Mana build bo'lyapti. STK'lar o'zi topib oldi mana. Mana buildpack ichidan ishga tushirdi mana. CMD'de qaytadigan narsalar qaytyapti ko'rgan bo'lsangiz.
Hop. Bu publish böyle yaptı hazır adışmasam. Şimdi build tarafta böyle. Ana bir götsek, overview götse. Bir de ayette yaptı. Build in progress yaptı. Deploy bu oldu hoca. Deploy etti yaptı. Şimdi build böyle yaptı. Olas. Az build bu genden ki teşrif görmemiz. Yaşılık yapı geçsin ha. Ne var ise? Yaşılık gibi hop geçsin ha değil mi? Açın haklısın. İnanam çarp çarp gittim. Bir tek işim bu haber ya. Çözülüp gitti o zaman için. Uykuyam kaçıp gitti. Ne oldu? Open up. Ya bismillah. Ondan beri karamaya dur. Bunu çözmüyorum ben. Ana. İşlep gitti. To the list. Heroku Epcom. Hadi yaptı bu beni bas. Playing götsek işte yaptı. Ana bizi front endimiz. Edit plan. Bunu bassam ölçüp giderdi ölçülmeyle bitti özü. Plan. Yani bitti malumat koşup göreli. Swagger'ımızdan. Ana bizi swagger'ımız. Local host iş geçiyordu. Ha ana onu bile. Engirok bile iş geçiyordu. Malum. Ana o iyi istekin ise. İki de cagı deploy kıldı. Bitti. Engirok'ta yürüyelim oğlu. Swagger. Ana. Şu yerde bitti critical eliydi. Teşekkür görüyoruz. Hondamir. Description'ı. İkinci. Yok ana mesela. Büyük geldi. Execute kıldıydı. Oldu yaraldı da. Hani iyi server de branch. Kayta refresh kılamız. Oh 2'de. Şike düşüp etti. Büyük geldi. Description'ı olmadı. Çünkü yali korsutmadı. Nemedi? Heroku nemedi yaptı biz hakkımızda. Bunu yapalım. Daming'i integrate kısa böyledi. Bir de refresh kovaramız bunu yapalım. Refresh. Ana. Bunu ne yapayım ikide bu? Kadirli Tomoş'a bilirler. Benimce, nime savalıyla var. Her bala oktaş ediyoruz. İşte hemen masterclasslarda bitti kıl bugün otu vardı ki. Çünkü çözülük etip kaldı. İki haftana bitti kıl bittik. Ağzım aşağıda bitti tohtatsa hemen bir pul bulalım. Serverde. Yürüyelimiz garip gitti. Generation'la. Ya nima ne ha mana mı? Ha. Ha. Doğru. Nima savollar bor desin qarasak ikkimiz o'tirgan bo'lsak. Qarasam yaxshi. Ne ishonganman Sherxonga. Sherxon bor ekan. Nodir deylar. YouTube'ga joylaysizmi? Ha, YouTube'ga joylaymiz. YouTube'ga joylaydigan bo'lmasa demoqchiman-da, bo'lmasa joylamaymiz-da chunki bitti ikkitasini ki gemi özüm baha veremem de mesela yaşı, öz yaşı çıkardı. Fakat az gene ya auditoriye maske mi kaladı, ya ki başka halatla kaladı da skip kıldı da, cahalastırmadı hala. Şu oylan turup biz. Cahalı cahalastırsa buladı mı, arlaş kurlaş bu gitmedi mi? Sıla fikriyle bildiriyle. Ya zorlaş bu da nolden kütardı. Deployam kıldı ki o ha. Nullan götürdüm, ne çıktı? Nima savolingiz bor? Savolga hojat yo'q dedik. Menda savol bor. Berchi. Uxlasam mayli bo'ladimi? Yaxshi ham uxlamagan ekan. Jiya, yaxshi ham uxlamagan ekan. Keyin safargacha, xudo xolasa MVC qilamiz-da. O'zimizni Moliya vazirligidagi nima bor? Bitta aka bor, katta, yosh katta, skill katta shapeda. O'zi MVC deb bitta project beradi, chiroyli qilib, noldan. MVC bo'lmadi-ku? Sal frontni ham qo'shib, buni qilmasak, .NET'da o'zida bir ishlaylik, nima bo'larkan. Ana WebAssembly bor edi-ku? WebAssembly o'sha server masda anaqasi. Nima deydi? Server side-ga o'sha ishlamaydi.
Unda shunda index HTML bilan qo'shilib oladida. Shunda shunday publish papkani tortib qo'ysanglar, Netlify shuni ishlab ketaveradi. Shundaylar. Lekin hammasi bir xil ishlaydi. O'sha biz bu yerda nima qilgan bo'lsak, o'sha narsalar aytdi. Bunaqa qiyin narsa emas. Zo'r, bitta o'zingizlar polni saytni ko'tarsanglar bo'ladi-da, zo'r bo'ladi-da. Azaqlasa, mana uni deploy qildim anaqaga. Zo'r ishlab ketdi. Nima bor edi? Zaminniki, nima? Qandaymir? new.zamin.education o'z bo'lsa, ana tezlik zo'r bo'lib qoldi-da, qarayki. Rasm prosta load bo'lmagan, o'zi ma'lumotlar load bo'lmagan. Rasm load bo'lmayotgani, prosta anaqasi kattaroq-da rasmlar, 2 megabaytli rasmlar shuncha. Lekin juda qara. Bunga o'tsam qara, o'tishini qara. Web page. Ya, oldinga nisbatan ancha tezlashib ketdi lekin. Tekin serverlardan mana unga qo'ydingmi, katta serverga qani? Windows serveriga oldim-da bular. Mana bu yerda turibdi-da u. O'sha publish qilasizlar, yangi sayt qo'shasizlar-da, dabavit sayt qilib, o'sha publish qilib mana qilib qo'ysa bo'laveradi-da. Bunaqa qiyin bo'lmaydi, haqiqiy server ham. Shunaqa gaplar bo'lar. Bizam nargi projektni zamin nimaga qo'ysa yaxshiroq serverga qo'ysa menimcha yaxshisi kerak deydi. Hozir rosa diqqat olyapman. Mana menimcha masingiz bermay deploy qilib beraman. Nima bazang bilan backup bersang, bu ham testdagi pasti Mirzo Xotakamdan so'radim. Desamki, mayli qo'yavering dedi. Testdagi qo'yib tashlaymiz. Nimadagimi? Ha, prezident shkolanik. Ko'tardinglarmi endi? Ha, shepga ko'targizimda bitta server. Zo'r. Shunga joylab turamiz-da. Qanaqa bo'lsa. Savollar yo'q-a bolalar? Keyinchalik to'g'rimasa hozir yo'q. Endichi, mana shu Blazor bo'yicha ham savol javob kuchaytiraylik degan maqsadni boshlab qo'ydim xolos. Bu yerda ko'rgan bo'lsanglar, bir seriozniy Blazorda ish ham qilib ko'rmadi yo boshqa narsa. Endi Blazorda qanaqadir temalardi, masalan, bitta Telegramda kloni, masalan, veb versiyasi, bitta o'tirib qilamiz, WPF da bunda masalanda. Yoki Facebookdagi qilishadi JavaScript React-lardachi, 1 soatda Facebook kloni deb. Shunaqa narsalarni ham sekin-sekin keyin qilamiz. Hozir ochib oldik-da, ochib olib kimdir savol javob bo'ladi mashin bilan grupada. Mashin Blazor bo'yicha ham sen savol javob qilaylik, o'tsaylik demoqchiman. Hech kim hech qanaqa ochilmaganda bu tema hali bizda. Buni ham ko'tarish o'zimizning vazifamizda. Nima deydi? .NET'da ham biror savol javobuncha bo'lmasdi. Buni biz ko'tarib ana qilsak keyin kengayadi-da, bo'lmasam qolib ketaveradi bu o'sha. Microsoft chiqarib qo'ygan bular. Xalq ishlasa keyin ko'tarilaydi-da bu ham. Bo'lmasa keyingi haftaga nima ko'rsak, MVC ko'rsak, undan keyingi haftaga xudo xolisa signal ermi, to'g'rimi? Ha, xonlami tayyorlanib turadi signallarga. Juda zo'r mavzu. Haliga nimaga real time-ga. Qani bo'lmasam, undan keyingi bir WPF da anaqa Telegramni klonni o'zimiz API yozib, Telegram anaqasini qilsak bo'lar ekan. Unda Pavel ishlab ketib qoladi-yu yana. Nimaga? Ha, ha. Pavel ishlab ketib qoladi. Nima bor edi-yu? Esingda bo'lsa, masalan, user control bo'lsa, user control qilardik-yu qanaqadir lechka masalan. User control bo'ladi-da qanaqadir komponentlar bitta qilgan komponent. Buni ichidan mana tashqariga murojaat qilish asosiy problem edi, esingdami? Ha, aslida anaqa qilib key ishlatdim, lekin o'tirib Blazorda nimadir qilyapdim-da. Masnaga chiqib qoldi-da. Anaqa event handler degan parametr qo'yib turib, bu yerdan event handler bilan function yaratib olib qilsa bo'lar ekan, ancha zo'r ekan-da. Tashqariga. Oldin qilib ko'rmagan ekanman. Shu oddiy narsa ekan-da. Asl Mumtozbek bilan ham siqilib yurardi mashinga. MVVM bilan qiladigan narsa edi, biz MVVM sizdan qilsa bo'lar ekan demoqchiman-da. Action delegat qo'shib. Delegat takror shunda delegat kerak bo'lar ekan, delegat. O'zi nimada ham MVVM'da ham xuddi shunaqa ishlaydi-da. Ha, mana nimada, masalan, bitta plan degan komponent qildi yoki href bor-a? Href degan o'zi bitta tek komponent bor-da. Hrefda onclick deb qo'shdik yoniga. Demak,
o'sha hrefni ichida, href klassining ichida onclick degan bitta event handler, bitta delegat yaratilgan ekanda, sen ham bitta klass yaratsang, komponent yaratsang, masalan, anaqa yaratyapmiz, user control yaratsang, o'shaning ichida parametr sifatida, ya'ni parametr ID, parametr title dedik, parametr deb turib endi bitta delegat ochsang, o'zini delegat yaratib qo'ysang, o'sha delegat bu yoqda event bo'lib kelar ekan. O'sha eventda nomini yozdirib, o'sha tarafda bitta funksiya solasan ekanda, bu yoqda user control ichida o'sha eventga parametr qilib berib olsan ekan, bu yoqda u parametrdan kutib olib, bitta funksiya yozib olasan ekan, zo'r ekan. Ya endi men anchamchaga VPFga qaytmasam kerak. Yo, endi bizda ham qaytish plan yo'q. Orada bir ish qiziqib qolganlar ko'pda. Bo'lmasam-chi, bolalar, kirib ko'rdinglarmi hammalar saytga ishladimi? Kompyuterda? Ishladi. Yaxshi, qani mo serverni o'chirsa nima bo'lar ekan? Men serverni o'chiraman. Teşekkür ederiz. O. Sağ ol oleyler, selamat oleyler. Ana hale gel. Hatalı çıksa, development halatı da bulsa, maşını çıkar degen o. Doğru mu? Biz, ano, hop getken. Launch setting içi degen, development hop getken de, o şu anda biz production kılıp deploy kılışımız kere. Uje, production halatı getirdik. .NET uzu ikirin de ne? Ne mi? Heroku'ya. Heroku'ya kirib turib, yo ona nima turibdi-yu, Heroku'ya, API ichiga. O settings yotinda. Settings bo'lim. Yo, ana .NET to-do list, .NET to-do list. Settings. Endi pasroq chinchi. Ha, o'shaga necha deb bor? Parametrmi? Argument. Ha, parametr. Ha, shey. Environment, ha. Qo'shib qo'ysiz production. Ha. Qo'shib qo'ysa bo'ladi. To'g'rimi? Production ekan chiqarib ber. Shu yerda bor, ha, to'g'ri. Anaqa nimani aytyapti? Argumentlar qo'shib qo'ysa bo'ladi. Ha, xo'p. Bo'lmasam bolalar, xayr hammaga, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat, sog' bo'linglar. Xo'p. Katta rahmat. Bye. Hop, ko'ramiz. Hop, mayli charchamaydi.